Dünyadaki Urişov Finlandiya'dan keldilar. Hozirgi kunda ilmiy tadqiqotchi bo'lishdiman. Nega Finlandiya? Men har doim Rossiyadan ketishni xohlardim. Hayotda mana mavjud bo'lib turgan jismni virtual kopiyasi. U bizga nega kerak? Kichkina-kichkina geslar qo'yib, siz uni suvdan energiya olib davlatga sotsangiz bo'ladi. Okay, birinchi marta eshitishim bu. Bu reelsga ketadi. Ertaga bo'lsa 7 da kelyapti, 3 gacha ishlaydi, 3 dan keyin bu Finlandiyani dunyo bo'yicha eng baxtli davlatlardan biri deb hisoblashadi-ku. Shunaqami rostdan? Aholisi 5.5 million bo'lsa, 5 million 600 qancha bo'lsa, saunasi 2.5 million. Finlardan nimani o'rgansak bo'ladi? Birinchisi bu musur saralash. Maktabda o'qitish uchun siz minimal magistraturani bitirishingiz kerak. Men har doim xohlayman politsiya meni to'xtatib suhbatlash, lekin to'xtatishmaydi. Afsuski bizani eshituvchilarimizni mehmonlarni chaqirganimizda mana rek boshlanishidan oldin gaplashadigan gaplarimizni eshitish olmaydi, chunki ular katta senzuraga berilishi mumkin. Mazza qilib gaplashdik, mazza qilib kulib oldik sizlar eshitishingizdan oldin bizani, lekin endi sekin-sekin mavzuga o'tamiz. Doniyor aka Urishov Finlandiyadan keldilar yonimizga. Otpuskka emas, shu yerda ham ishlagani, nano elektronika bo'yicha mutaxassislar, lekin shundan tashqari O'zbekistonga suv muammosi bo'yicha, ya'ni suv savoli bo'yicha keptilar. So'ramadim podkastdan oldin, nega suv bilan qanaqa bog'liq shu qilmoqchi bo'lgan proyektingiz deb so'ramadim. Podkastni aytib berishingiz uchun, podkastni hayron qolishim uchun. O'shanga assalomu alaykum. Kelganingiz uchun katta rahmat. Sizga siz haqingizda mancha o'qiyotgan paytimda mana Doniyor Urishov shunaqa odam deb o'qiyotgan paytimdachi xuddi titullari shunaqa ko'pligidek tuyulgan menga. Tak, yaxshisi o'zlari haqida aytib berganlari yaxshiroq bo'ladi deb xalq qaror qildim. O'shanga marhamat. Assalomu alaykum. Yana bir bor taklif qilganingiz uchun. Men hozirgi kunda ilmiy tadqiqotchi bo'lishdiman. Finlandiyada VTT Technical Research Center degan, to'g'ri, ilmiy markazda. Finlandiyada eng kattasi, 3-4 ta bor har xil yo'nalishda, lekin bizda kompaniyamiz Moliya vazirligi tomonidan ochilgan. Ular pul ajratishadi, Yevrosoyuz ham yordam berishadi bizga. Proyektlarimiz bor Yevrosoyuz bilan, butun dunyo bilan. Bu tadqiqot markazida atom energetika bilan suv, batareya, protein, kofe hammasi bilan ishlaymiz. Elektrichestvo hammasi bilan. Bu yerda hammasi 2300 ta odam ishlaydi. Staff, scientist odamlar. Bu yerda 1700 ta odam ishlaydi. Men asli o'zbekistonliman. O'zbekistonda tug'ilganman. 18 yoshimda o'qishga ketganman. Piterga ketgansiz, birinchi bo'lib. Yo'q, birinchi bo'lib Yashkarola degan shaharga ketganman. U payt Rossiyan posolstvoda ekzamenlar bo'lardi, yega topshirilardi. O'shani topshirib Yashkarolaga ketdim. Bu yerda elektronika, nano elektronika sohasiga kirdim. Keyin o'zi nano elektronika sohasi bo'yicha magistrsiz. Magistr nano texnologiya, fotovoltaik. Bu degani quyosh plyonkalar, quyosh panellarini o'qishda aniq qilganman, o'qiganman. O'zi magistr ikkita magistringiz bor. Birinchisi nanotexnologiya, ikkinchisi ham technical physics. Technical physics bu Finlandiyada. A mana 18 yoshingizda ketgansiz-u o'qigani. O'sha paytda kim bo'lishingiz уже xalq bo'lganmisiz o'zingiz uchun yoki mana yo'lingiz mobaynida hal bo'lib ketganmi? Men yo'l mobaynida birinchi men O'zbekistonda ko'p bunaqa bo'lgan. O'qishga kirib olish kerak birinchi bu qanaqadir sotsialniy davleniya bo'lardi bizda. Hozir aytib berdingiz boshda shaxsshunoslik kirib ko'rgansiz. Hozir ham menchu bo'lsa kerak. Kirib olgandan keyin o'tdagi odamlarni, o'tdagi sharoitlarni ko'rib qiziqish boshlandi. O'tdagi aytishadi-yu, bilimlilar oldida yursang, sen ham bilimli bo'lib qolasan. Shunaqa bo'lib, atrofimdagilar ko'rib, keyin qiziqish boshlandi. Men Xitoyga bormoqchi edim, keyin Xitoyga o'xshamay qoldi.
keyin Piterga ketdim. Piterga yana qaytib ketdim. Shu Piterda quyosh panellarini o'rganishni boshladim. Bu yerda uni qanaqa yasashni, qanaqa qilishni, qanaqa ishlatishni. Shu keyin u o'qigan universitetimda. A, mana Piterdan keyin Finlandiya qanaqa qilib yo'q, to'xtang, birinchi Piterda bo'lgansiz, keyin Finlandiyada magistratura olgansiz, to'g'rimi? Ha, Piterdan nega ikkinchi magistratura olganini hal qilgansiz o'zi? Chunki men har doim Rossiyadan ketishni xohlardim. Aha. O'tga borgandan keyin ko'rdim, men bo'ldi, o'tda qolish niyatim yo'q, o'tda uchoni bo'la olmayman. Bo'lganimni ham qanaqadir napriženiye bo'ladi. A nega bo'la olmaysiz? Bo'lishingiz mumkin, bar grajdanstvo olish kerak. Men yo'nalishim nanotexnologiya bo'yicha, o'tda ko'p zavodlar, xabaringiz bor, o'tda Rossiyada armiyaning zavodlari, boshqa zavod bor. O'tda o'zbek grajdanstvo olib kira olmaysiz. Men praktikaga ham bora olmasdim o'tga. Praktikani universitet laboratoriyasida qilardim. Meni hamma kursdoshlarim laboratoriyaga borib boshqa qilsa, men esa bora olmasdim o'zbek pasporti bo'lgani uchun. A Finlandiyada unaqa emas. Finlandiyada unaqa emas. Finlandiyada Finlandiyaga u men magistr o'qigan universitetning shartnomasi bo'lardi. Germaniyada qanaqadir universitetlar Finlandiyada va Germaniyada nemis tilini bilish kerak edi. Ya'ni Finlandiyada ingliz tilini. Men ingliz tilini bilganim uchun IELTS bo'lgani uchun kelishdi, suhbatlashdi, o'tda professorlar kelib gaplashdi, keyin taklif qilishdi. Polniy stipendiya berishdi. O'tda 5ta 6ta o'tib ketdik biz universitetdan. Hammamiz stipendiya olishdi, yashashga, boshqaga. Keyin keldik Finlandiyada, hammasi yaxshi. Biz praktikaga xohlagan zavodingizga borasiz, olsa agar siz agar o'tda konkurrensiya katta bo'lgani uchun yo xohlasangiz o'sha yerda universitetda laboratoriyada qilishingiz mumkin. A hozir mana faoliyatingizni ingliz tilida yuritasizmi yoki fin tilidami? Yo'q, ingliz tilida. Fin tilini o'zi o'rganib ko'rgandirsiz? O'qiyapman. O'qiyapman. Hali gapiradigan levelga yetmadim. Umid qilaman keyingi yil xudo xohlasa. A mana demak Finlandiyada necha yildan berisiz? Hozir 5,5 yil bo'lib qoldi hozir. Aha. Mana fin tilini masalan qanaqadir administrativ muammolaringizni hal qilish uchun? Yo'q, u menga kerak emas umuman. A ingliz tilini bemalol, ingliz tili bilan bemalol hal qilasiz hamma muammolaringizni. Chunki Finlandiyada administrativ muammolarni hal qilish uchun siz ofisga, bunaqa izdaniyaga borishingiz shart emas, binoga borishingiz shart emas. U hammasi onlayn. Sizda faqat o'zingiz potvrjdlash qiladigan anaqa matida bank bo'ladi. Oddiy o'zimiz bank kartamizga o'sha sizni kimligingizni tasdiqlab beradi. Shu orqali hammasini qilasiz. Ha, tushunarli, tushunarli. Doniyor aka, mana hozir yaqinisi bilan gaplashuvdik. Biz masalan Technoplov kanalida nega ilmiy ommabop videolarni yuritamiz? Chunki oliy maqsad odamlarni ilmga qiziqtirish, ya'ni ilmni popularizatsiya qilish. Odamlar masalan ilm qanaqadir super murakkab, chun bo'lmaydigan, hayotda ishlatib bo'lmaydigan narsa degan fikrdan qaytish uchun va masalan ilmni, fizikani, nanotexnologiyalarni va hokazolarni bemalol mana oddiy hayotda ishlatish mumkinligini yoki ishlatish uchun kiritish mumkinligini, ilmni ishlatish mumkinligini shu uchun ular tushunib olishi uchun popularizatsiya qilamiz videolarimiz orqali. Shotda mana mana shunaqa savol sizga. Mana nanotexnologiya bo'yicha mutaxassissiz, odamlarga agarda sodda tilda shuni tushuntirib berish kerak bo'lganda va hayotda nanotexnologiyalarni qattiq ko'ramiz, shu narsani tushuntirib berishingiz kerak bo'lganda nima degan bo'lardingiz? Nanotexnologiya bu ko'zga ko'rinadigan, ko'rinmaydigan narsa. Ko'pincha ko'zga biz e'tibor bermaymiz. Bu hamma yerda bor, telefonimizda, ishlatayotgan naushnikimizda, hammasida bor. Nanotexnologiya men o'qigan sohada biz tonki plyonka degan narsani o'rganardik. Bu degani semikonduktor polprovodniklarni ishlab chiqarish, kremniydan, boshqa materiallardan. O'shani o'zini uskunalar bor, metodlar bor, qanday ishlab chiqarishdi. Uni nano razmerda, kichkina-kichkina ko'rinmaydigan oynakka biz uni depozit qilardik. O'sha narsani. Qisqa tilda aytilganda bu ko'zga ko'rinadi, ko'rinmas narsa, lekin juda foydali, hayotimizni yana yengillashtirgan narsa aytaman. Mana aniq bir misol keltirish kerak bo'lsa. Aniq misol bo'lsa, quyosh panellari. Quyosh panellari silikonni uni o'stirish. Uni o'stirib, undan plus minus yasash. Quyosh panellarini silikondan o'stirish. Ha, quyosh panellari silikondan bo'lishadi, kremniydan. Ular kremniydan o'stirishadi, o'zining metodlari bor. Uni o'stirib,
unga tokni o'tadigan, yig'adigan nima deyiladi u? Tokni yig'adigan narsalar qo'yiladi, tortib olib, keyin uni biz ishlatishimizga berishadi. Ular hammasi nano texnologiya, nano razmerdan boshlanib, keyin u ko'z ko'radigan narsaga yetishadi. Men kichkinaligimda bitta kino bo'lardi, Jackie Chan'li Smoking degan. O'sha Smoking nano texnologiyalarga ega bo'lardi. Ana tam Smoking kiyganingizdan keyin xohlasangiz urushni bilasiz, xohlasangiz tam rangini o'zgartiradi. Ichida nima? Animatsiya orqali unaqa kichkina nano robotlar ishlashini ko'rsatardi. Yoshligimda nano texnologiya mana shu deb o'ylardim. U grafenlardan orqali qilish mumkin. Masalan, Iron Man ko'rganmisiz? Siz uchinchisidami? U kartonda yurib ketadi-yu. Grafenni qilishadi. O'qish paytimizda yetishardi grafen eng kuchli anaqa material deb, olmoz deb, boshqachasi deb ishlatishadi. Narvon ham qilish mumkin. Uni agar to'g'ri qilsa, shunaqa narvon yasash mumkin. Kuchli narvon, uzilmaydi hech qachon. Osmonga ham chiqish mumkin. Teoriyada, конечно. Grafen ishlatiladi. Grafen hozir ko'p joylarda ishlatiladi, batareyalarda ham ishlatiladi, boshqa yerlarda ham ishlatiladi. Mana nano texnologiya o'zi birinchi ishlatilinishi, ya'ni chiqib kelishi qaysi sohadan bo'lgan? Ya'ni nima maqsad uchun nano texnologiya paydo bo'lganki, keyin har xil boshqa sohalarga tarqab ommalashib ketgan? Men o'ylashim bo'yicha, men bu armiya armiya urush, boshqa rivojlanish hammasi shu tufayli katta narsani kichraytirish, ko'proq katta narsani kichraytirib, lekin uni ko'proq ishlatish. Fleshkalar hajmini kichraytirib, lekin uni ichidagi saqlaydigan narsasi ko'p bo'lish. Nano texnologiyaga mana qanday ta'rif bersak bo'ladimi? Masalan, shu juda ham sodda qo'pol qilib gapiradigan bo'lsak, katta texnologiyani kichraytirib beradigan usul. Kichraytirib uni kuchliroq qilib beradigan usul nano texnologiya deyiladi. Siz mana quyosh panellaridan ko'ra yana boshqa qanaqadir sohada ishlaysizmi nano texnologiyalarga tegishli? Quyosh panellaridan men oxirida magistraturada dissertatsiya yozgan ishlagandim. Undan keyin men VTTga ishga kirganimdan keyin ular menga birinchi olganda quyosh yo batareykalar bilan ishlaysan dedi o'sha sohada. Chunki fizikani o'qiganim uchun siz u fundament bor-da, o'sha fizika o'sha sohada siz ishlashingiz mumkin. Magistraturani dissertatsiyani oxirgi marta quyosh panellari bilan qilgandim. Undan keyin to'xtatdim. Naukada siz bir oblastdan boshqa oblastga o'tish mumkinligi uchun batareykan sohasida hozirgi kunda ilmiy batareya boshqaruv tizimlari BMS adashmasam BMS ilmiy ishingizni mavzusi to'g'rimi? Aytgancha mana BMS batareya boshqaruv tizimlarini odam eshitgandachi birinchi marta elektromobil haqida o'ylaydi. Shu lekin haqiqatda asosan nima uchun ishlatilinadi? Bu o'sha batareykan masalan bitta batareykani akkumulyatorda yiqqaningizdan keyin uni siz kontrol qilishingiz kerak. Uni qanaqa tokni olishingiz, uni qanaqa zaryadga olishingiz, uni kontrol qilishingiz kerak. BMS bu shularga anaqa boshi bo'ladi. Uni har bir batareykani battery cell deyiladi, o'shani kontrol qilish, temperaturani kontrol qilish, ichidagini agar qizib ketsa uni sovutishga qilish kerak uni. Shu ya'ni mana masalan juda ham ko'p batareyalar yig'iladi, katta energiya manbayi paydo bo'ladi va BMS mana shu energiya manbayini kontrol ostida ushlab turadi, kerakli tarafga yo'naltiradi va masalan bekorga sarflanib ketmasligini ham masalan uchun ketmasligini nazorat qilib turadi, to'g'rimi? Xuddi shunday. U mashinani olayotgan bo'lsang, mashinada bir qancha modullar bor, batareya modullari. U modullar battery slave, BMS slave kanaq bo'lganda, keyin BMS slave esa BMS master, battery management master ular kottasi bo'ladi. Hammasini boshqaradigan. Informatsiyalar keyin siz uni olib ko'rishingiz mumkin. U ishlayapti.
uni ichlarini ko'rib, zaryad qilayotgan, olmayotganligini ko'rib. Mana siz qilayotgan tadqiqotlaringiz asosan shu elektromobil sohasida ishlatilinadimi yoki boshqa industriyaga ham ishlatilinadimi? Yo'q, hozir men qilayotgan narsa maritime, anaqa kemalarga ham, kemalarga ham. Stationary energy station deyiladi. Anaqa akkumulyator yig'ib, bitta joyda tok saqlaydigan mashina. I heavy duty, og'ir mashinalarga. Keyin off-road degan anaqa masalan zavodlarga kirsangiz qanaqadir kichkina-kichkina mashinalar bo'ladi-yu, ko'tarib anaqa degan. Shunaqa mashinalarga. Ну, то есть asosan transportga. Transportga ishlatilinadigan anaqa kuch manbai. Kuch manbai. Eshitganmanki, nano texnologiya kvant effektlar asosida ishlaydi deb eshitganman. Ya'ni kvant fizikasini nano texnologiyaga qanaqa munosabati bor o'zi? U munosabatlari chunki mana o'zi gapingiz bo'ldim. Oddiy fizika bilan kvantoviy fizikani farqi oddiy fizika mana atrofimizda bo'layotgan narsa katta jismlarni qimirlashligi mexanikaga javob beradigan tam qoidalar va hokazoga javob beradi. A kvantoviy fizika haligi zarrachalar darajasiga tushib ketganimizda, kichiklashib ketganimizda u yerda уже kvantoviy fizika ishlatilinadi. Bir-biriga teleportatsiya bo'lish. Ha, nano texnologiyalar ham, то есть u kichkinalashib ketgan texnologiyalar-ku, ya'ni kichkinalashib ketgan va kuchaytirilgan texnologiya. O'sha kvantoviy fizika bilan nano texnologiyani qanaqadir bog'liqligi bormi? Menimcha ular bir-biriga yaqin bo'lgan razmerda ishlagani uchun. То есть nano texnologiyada nano razmerlarda ko'paytirishingiz mumkin, o'sha ko'paytirib, u 10 dan 6 butun, minus 6 butun. O'sha razmer nano texnologiya, nano razmer boshlanadi-yu. I kvantoviy kompyuterlar ham o'sha nano plyonkalardan. O'sha uchun ishlab chiqarilgani uchun. Masalan, kvantoviy kompyuterlarda protsessorlar qiladi. Silikondan qilish mumkin, boshqa kimyoviy elementlardan. Ular hammasi nano razmerda bo'lishadi. Nano razmerda o'shalar protsessorlar ham hammasi. Bu juda kichkina narsa, keyin kattalashib protsessor ishlaydi, anaqa laganga o'xshagan bo'ladi. O'sha protsessorlar anaqa un polprovodniklar yig'ilishadi nano razmerda, milliard trillion polprovodniklar o'shalar kvantoviy kompyuterlarda ishlatilishadi. Demak, kvantoviy fizikani va masalan kvantoviy kompyuterlarni va nano texnologiyani bog'liqligi shunda, chunki kvantoviy kompyuterlar uchun material protsessorlarni nano texnologiya orqali ishlab chiqarilgan materiallar orqali ishlatishadi. Men masalan Instagramda yaqinda emas, anchadan beri ko'rib kelaman, doim chiqib turadi shu video. Shunaqa prispasableniya borki, uskuna borki, spiralga o'xshagan narsa. Yerga otorasiz, u vaqt o'tib o'zimda yerni kovlab ketadi i yer ichiga kirib ketib, tam anaqa donni, zernoni anaqa ekib qo'yadi yer ichiga. Ya'ni u mana shu spiral nima deydi, nano texnologiya orqali birdaniga o'z uyg'onib kovlab ketishni boshlaydi. Xuddi anaqa meditsinada ham ishlatishadi-yu. Masalan, o'sha sizga qo'yishadi, qanaqadir rak joygami yo sizga yuborish kerak o'sha dorini. Nano robotlar ishlatishadi. Siz qo'yib yuborishadi, siz ichingizga qimirlab yuborishadi. Shu mana mana shunaqa paytlar masalan soha bilan tanish bo'lmagan odamlar savol berish mumkin-da. Tak, bu robotlar qanaqadir reaksiyaga kirishib ketib birdaniga o'zi ishlab ketadimi yoki bu robotlarni kimdir signal beradimi tugmani bosib? Yo'q, hammasi bu issiqdan energiya olib ishlashadi, hammasi issiq energiya manbai deyishadi-yu. Quyoshdan issiqdan olib energiya chiqadi. Bu yerlar ham xuddi shunaqa, badanga kirgandan keyin badan tanasi haroratni issiq olib energiya olib qimirlashni boshlashadi. Ya'ni ular o'shanga anaqa programming qilingan, ular zadacha bitta zadachasi bor, o'sha yerga borib anaqa qilish bo'ldi. Mana siz tadqiqotchi sifatida qanaqadir yangi usullarni qo'llashingiz kerak-ku, masalan, yoki masalan yangi masalalarni yechishingiz kerak yoki yangi kashfiyot qilishingiz mumkin yoki kerakdir. Shu
ishga kirgan paytingizda, mana hozirgi paytgacha o'zingizni qanaqadir shaxsiy kashfiyotingiz yoki o'zingiz shaxsiy nimadir yangi qanaqadir usulni qo'llaganingiz bo'lganmi? Qo'llaganingiz hikoyasi. Yangi emas, lekin teoretik qilingan narsa, lekin men prikladnoyda qildim. Bitta hidden degan proyektimiz bor edi. U proyektda zadachasi batareykani qizdirish kerak. Hamma yerda batareyani sovutish bo'lsa, bizda qizdirish edi. Nega? Uni chunki yangi elektrolit haqida eshitgan bo'lsalaringiz, u anod bilan katod o'rtasida turadi. Elektrolit. O'shani boshqa turi, u kristal elektrolit deyiladi. U kristal elektrolit qiziganda u liquid, ya'ni suv hosilda bo'ladi. Keyin suv hosilda bo'lgani uchun dendritlar o'sganda payt akkumulyator ichida daraxtlar o'sadi. Ular o'sganda ularni o'rab olib, keyin sovuganda ularni sindirishadi. Ular o'sha elektrolitni suv to'g'risida suv anaqa fazasiga o'tkazish uchun qizdirish kerak uni. Men o'sha batareykaga qizitadigan anaqa radiatorga o'xshagan narsa, anas serebro, bu o'zbekchilar anaqa kumushdan yasalgan. Unga siz tok berasiz, u qiziydi, u ma'lum muddatda, keyin u o'chirasiz, yana ishlaydi. Elektrolit o'zi shundoq ham suyuqlik ko'rinishda bo'lmasmi-da? Yo'q, u har xil ko'rinish. Uni hozirgi kunda eng anaqasi ketayotgani solid, qattiq ko'rinishda yasatish. Bu hozirgi katta bir challenge'lardan bittasi. Bor u, lekin hali polniy mark anaqa chiqmadi. Hamma yerda ishlatilmayapti. Xitoyliklar ham obishat qilyapti. Biz qilamiz deb, lekin mashinalarga hali qo'ygani yo'q ular. Ba'zilar bilmasligi mumkin. O'zi mana anod bilan katod o'rtasida elektrolit turadi. U o'zi nima vazifani bajarishini bitta o'zingiz tushuntirib ketsangiz. Bilamiz hammamiz batareykalar litiy ion hisoblanadi. O'sha biz tokda ishlatishimiz uchun litiy ionlar bir tomonga o'tishi kerak. Bir tomondan energiya olib, ikkinchi tomonga o'tishadi. Bu elektrolit bularni u yordam beradi. Bir tomondan ikkinchi tomonga anaqani olib qoladi. Nimani o'zimiz batareya haqida vips qilganmiz, o'shanga men bu narsani bilaman, lekin ha, o'zimiz bu haqida vips qilgan, o'shanga bilaman bu narsani, animatsiyasini ham o'zim chizib o'tirganman, lekin anchadan beri bo'lgani uchun nomi esimdan chiqib qolgan. Energiyani berib yuborish uchun o'sha elektrolit filtr sifatida nimadirni olib qoladi. Hozir men ham aytolmayman uni o'zbek tilida. Xuddi shunaqa olib qo'yishadi uni. Keyin chisti o'zbekchilar nima bo'ladi? Toza tok o'ng tomonga yo chap tomonga o'tib, anod bilan reaksiya boshlanadi. Reaksiya boshlanib, keyin u reaksiya boshlangandan keyin lishniy elektronni tepaga berib yuboradi. Ha. Tepaga berib yuborishadi, u keyin biz uni ishlatishamiz. Tok bo'lib chiqib ketadi. Zaryadga qaytish uchun ham, zaryad olish uchun ham u teskarisi bo'ladi. Biz uni lishniy elektron berganimizda bu orqaga qaytib uni bo'sh joyini to'ldirish kerak. Bu har doim biz zaryad olayotganda tushunishimiz kerak, bu kana parkovochniy plashadka deb hisoblaymizda mashinalarda. Biz zaryadga olishganimizda shu odamlar kelyapti, bo'sh joy ekan, bo'sh ekan, tez qo'yib tashlaydi. Keyin to'lgandan keyin siz aylanib yurasiz, qayerda bosh joy bor ekan. Xuddi shunaqa vaziyat to'g'ri keladi. O'sha ortiqcha elektron tashqariga chiqib ketadi va bizga energiya beradi. Da. Tak. Ha, shu batareya bu o'zi, masalan, aytganingizdek energiyani saqlab beradi bitta joyda, keyin kerakli joyga chiqarib beradi. Lekin esimda bor, mana elektrolit adashmasam qaysidir payt mana shunaqa ishlavergani uchun zasaryadsa qiladimi, ya'ni tiqilib qoladi, anaqa o'tkazuvchanligi kamayib ketadi. Yo'q, u tiqilib degradatsiya bo'lishadi. Degradatsiya bo'ladi. Keyin biz o'ylashimiz kerak, aytishimiz kerak.
litium ayon bu yoqqa bu yoqqa o'tirgandan keyin u elektrolayt oldida yig'ilish boshlaydi. Yig'ilish boshlaydi-da keyin daraxt ko'rsa, o'sadi. Keyin bu elektrolayt ichidan o'tib narigi tomonga borgandan keyin shortcut bo'ladi-da portlash. Portlash o'zi portlash xuddi shunaqa bo'ladi. Agar batareyalar portlash bo'lsa. Shortcut bo'lib ichidan portlash bo'ladi. A mana shu muammoni yechish mumkinmi hozirgi texnologiyalar orqali? Yechish mumkin. Degradatsiya kamroq bo'lishi uchun. Xuddi o'shaning uchun elektrolayt separator ham qo'yiladi. Har xil separatorlar bor. Ajratib turish uchun. Biz hidden proyektida bizda ikkita metod edi. Bittasi hali aytganimdek qizdirish, uni suyuqlik qilib, o'rab o'sha o'sayotgan daraxtni o'rab olib, keyin uni sindirish edi. U sovigandan keyin yana kristall bo'ladi, keyin sinadi u. Qaychi yoshib kesadi mana. Ikkinchisi esa PDF'dan separator qilish. U o'sha daraxt o'sayotgan payt unga moslashib figura qilishadi. Keyin uni qizdirganingizdan keyin u ham bosib tekis o'qib yana sindirishadi. O'shani. U tomonga o'tkazilmaydi. Masalan, hisoblang, tasavvur qiling, daraxt har xil bo'yinda o'syapti. U separator u yerga qarab mana-mana yopib qoladi uni. Keyin qizdirgandan keyin yana bosim qilib uni tekislaydi. O'stirmaydi. Bu bizaga natijada mana oddiy holatda nima beradi? Oddiy holatda batareykaning yashash muddati ko'payadi. Yashash muddati ko'payadi. Buni qo'llashni boshlab bo'lishdimi yoki bu shunchaki tadqiqotmi hozircha? Hozirgi kunda tadqiqot. Buni uni bu metodda biz proof qilishdi. Meni hamkasblarim, men ham unga qatnashdim. Proyektda yaqinda u proyekt 28-fevralda tugadi. Endi mana qay takazat qilingandan keyin Yevrosoyuzga beriladi u. Keyin o'shani boshqa olimlar o'sha maqola yozishdi, o'sha maqolalar orqali yana olimlar yana izlanish boshlaydi. Keyin balki yana o'sha proyektni davom ettirishi mumkin. Agar o'sha olimlar yana kelishsa, o'sha yerda ishlaydigan olimlar. Anaqani eshitdingiz? Yaqinda reels ham yasudim. Atom batareyasini chiqarishibdi. Eshitdim. Ha, tangi ko'rinishda 50 yil ishlab beradi-ku. Unga munosabatingiz qanaqa? Yaxshi. U mana oddiy holatda, oddiy hayotda qachon ishlatishimiz mumkin, ishlatish boshlashimiz mumkin, nima deb o'ylaysiz? Uni materiallar qimmat bo'lgani uchun menimcha qiyin bo'ladi. Da, u to'g'ri. Lekin oddiy holatda masalan, daje bizda lab kompaniyamizda ham uyda mana xonaning yarimidek nuklear power stationlar bor. Masalan, uni uyga qo'yib qo'ysam bo'ladi isitish uchun. Hozir shunaqalar chiqadi. Hozir ularni kompaniya qilib chiqarishmoqchi. Shunaqa unga ham ancha vaqt ketdi. Bunga ham menimcha ancha vaqt ketadi. Ha, i undan tashqari mana masalan, hozirgi ishlatayotgan gadjetlarimizni gadjet uchun chiqarishgan-ku, kichkina tanga ko'rinishda adashmasam. Hozir ishlatayotgan gadjetlarimizdan ham ishlash usulini, o'zi sxemalarni ham o'zgartirishga to'g'ri keladi shekilli. Da, to'g'ri keladi. Keyin dizaynlarga qarab boshlab, menimcha kuchli protsessorlar bemalol qo'yishadi o'tga. Ha, chunki hozirgi telefonlarga tiqib qo'yamiz-ku, adapter qilib qo'ysangiz ham baribir ishlamasa kerak, to'g'rimi? Kuchaytmasa kerak uni qiyani. Menimcha ular hamisha bunaqa katta hype bo'lgan narsalar ko'proq ilmiy darajada bo'lishadi ko'proq. Keyin qandaydir kompaniya Xitoymi, Yaponlarmi yo qanday marketing commercialize qilsa, ommalashtirsa. Da. Siz mana nima deb o'ylaysiz? Mana hozir shu mavzu bo'yicha, aytgan mavzuingiz bo'yicha tadqiqot o'tkazyapsiz. Hayotingizda olim sifatida hayotingizda mana buyuk qanaqadir maqsadingiz bormi? Дело всей жизни deyishadi-ku. Shu shunaqa mavzuingiz bormi hozircha? Balki uni ustida ishlash boshlamagandirsiz hali. Men yo'q, balki uni ustida ishlash boshlamagandim, lekin hozir men PhD qilyapman. Ham tadqiqotchi bo'lib ishlayman kompaniyada, o'sha kompaniyada PhD qilaman. Bizda shunaqa qilish mumkin. O'shanda men digital twin sohasida hozir. Ha, uni so'ramoqchi edim mana. Ya'ni hayotda to'g'ri tushunmaymanmi? Hayotda mana mavjud bo'lib turgan jismni virtual kopiyasi. Virtual kopiyasi. Xuddi shunaqa. U bizaga nega kerak? U batareykani ko'proq ichini yaxshilab o'rganish uchun.
Masalan, ishlayotgan paytda, real vaqtda uni ma'lumotlarini tekshirib, uni hisoblab, masalan, state of charge deyiladi, state of health. O'shlar to'g'ri kelyaptimi? Qanaqami? Yo, uni shunaqa uzaytirsa bo'ladimi, qanday qilib? Keyin u siz informatsiyani siz BMS ga yuborishingiz mumkin. U BMS keyin unga qarab kontrol qilishadi. Aha, ya'ni mana demakki bu ishlab turgan batareyani virtual nusxasi chiqariladi. Siz uni masalan kompyuterda yoki displeyda ko'rishingiz mumkin. Prom 3D modelda ko'rishingiz mumkinmi? 3D model ko'rishingiz mumkin. Aha. Nusxasi chiqariladi. Uni hamma ishlab turgan protseslarimda o'rganiladi. Qanaqa ishlayapti, anaqa taqqoslanadi, hamma analiz qilinadi i boshqaruvchi o'sha kontroller BMS ga yuborilgandan keyin u BMS o'ylashim bo'yicha shu ma'lumotlarga qarab qatdir ne to bo'lsa to'g'rilab boradi. Bizga informatsiya beradi. То есть o'sha informatsiya berib, hamma sel unaqa ishlamayapti, значит qachondir bu yaqinda kuyadi. Yaqinda kuyadi, shunaqa narsa bo'ladi. Xullas bu digital twin proyektimizda hozir o'zingiz ishlayapsiz. O'zim ishlayapman. Biz Batmax degan Yevrosoyuzdan anaqa finansiyat qilingan proyektimiz bor. O'shanda biz kompaniyamiz koordinator, men texnikal koordinatorman. Work package leaderman bu yerda. Uni o'sha digital twinni integratsiya qilish. Digital twin loyihasini muallifisiz o'zingizmi yoki bu? Yo'q. Bu mendan oldin o'sha 2022-yil yozishgan uni. Yevrosoyuzga masalan ideyani yozasiz, u yerda ko'p ideyalar bo'ladi, keyin ulardan tanlab Yevrosoyuz sizga pul berishadi, finansiyat qilishadi, pul berishadi o'sha loyiha ishlashga. Bu loyihada 12 ta kompaniya Yevrosoyuz ichida. Shular hamma o'zini zadachalari bor. Shunga qarab ishlaymiz. O'zi mana hozir 3D modelmi deb so'radim-ku. Digital twin deganingizda, ya'ni jismni virtual nusxasi deganingizda, odamni ko'ziga haliga Toni Железный человек-dagi ana undo 3D model, undo sochilib ketadi. Ichidagi protseslarni 3D ko'rinishda ko'ra olasiz. Mana shunaqa narsa kelishi mumkin-da. Почти shunaqa. Почти shunaqa bizda u yerda qanaqa bo'ladi strukturasi. Siz xonangizda o'sha modul turibdi. U modul BMS ga ulangan, boshqa ulangan, keyin uni internetga ulashish mumkin. Biz cloudda ishlaymiz. I cloudda siz physics based model degan bo'lar. U nima degani? U unda siz batareykani hisoblaysiz. Bitta elektron buyoq-buyoq o'tganini hisoblab, siz uni yashash muddatini qancha zaryadi borligini hisoblash mumkin bitta sel. U lekin bitta sikl uchun. Bitta hisoblaganda bitta batareyka zaryad bo'lib, zaryad olish uchun. Lekin u hali ko'p zaryad olish uchun qilinmagan hali u. Chunki unda matematikiy hisoblash juda katta, u yerda katta guruhga o'tirib ishlayapti uni to'g'risida. Tushundim. Demak, agarda nusxasini chiqarsangiz ham, u nusxasi faqatgina bitta siklga tegishli bo'ladi. Bitta siklga tegishli, lekin biz shuni ustida ishlayapmiz. U bitta sikl emas, ko'proq bo'lishi. Ko'proq. Aha. Hozir to'g'ri, hozirgi bor imkoniyatlar bilan agarda digital twin chiqarib olsangiz, ya'ni virtual nusxasini chiqarib olsangiz batareyadan, faqatgina 0 dan 100 gacha bitta sikl o'tganing mobaynda bo'layotgan jarayonlarni ko'rishimiz mumkin. Ko'rsatib beradi. Siz bir nechta mana shunaqa jarayonlarni chiqarmoqchisizki, anu 10 kun, 1 oy oldinroq, keyinroqqa ko'rish mumkinligi. Xuddi shunaqa. Keyin uni chiqarish uchun siz surrogat model yasaysiz. Xuddi shuni boshqa modelni yasaysiz. U model tezroq ishlaydi. Hisoblash ham tezroq. Real time deb bo'ladi. Haqiqiy vaqtda. U hisoblab o'sha informatsiyani yuborishadi orqaga. Buni masalan kommerchiy qanaqadir qiziqish ham bo'lsa kerak sizda bu bo'yicha. Da, kommerchiy qiziqishimiz bor. Birinchi biz u proyektni qachon boshladi? 23-yil boshlandi. 23-yil boshladi. Yaqinda mayda 1 yil bo'ladi. U 3,5 yil bo'ladi u proyekt. 3,5 yil ichida biz maqsadimiz hozir prototip yasab qilib ko'rish. I prototip yasaganimizda biz tanlaymiz qaysi maritime da qilamizmi? Yo kemalar to'g'risida yo mashinani. Siz o'sha masalan mashinaga qandaydir
zarar olunadigan, zarar chiqazadigan anaqa metodlar bo'ladi o'zini. Rekomendatsiyalar bo'ladi. Kimada ham xuddi shunaqa. Ya stationary energy ham xuddi shunaqa. Biz shundan tanlashimiz kerak. Biz hozir kema to'g'risida ketyapti. Biz chunki partnyorimiz kema ishlab chiqazadi Norvegiyadan. Shu kemani hisoblaymiz. Kemada o'sha qanday zarar olib, qanday zarar chiqqan, o'shani hisoblab ko'ramiz. Agar yaxshi bo'lsa, to есть keyin ular kema chiqadigan kompaniyalar ishlatib ko'rish mumkin o'zidan. Demak, agarda sizdan so'rashsa, okey, bizga bundan nima naf, nima foyda deb so'rashsiz, aytishingiz mumkinki, mana masalan, siz elektromotorda ishlaydigan kemangiz bor yoki elektromobilingiz bor. Ko'pincha nega mana elektromobillarga kafolat berishadi? Chunki batareya kuyib qolishi mumkin, to'g'rimi? Birdaniga kuyib qolishi mumkin. Haligi ishlab bergan muddatni ishlamasdan, ishlab berish kerak bo'lgan muddatni ishlamasdan. Agarda Digital Twin loyihasi butunlay ishlab ketsa va bu tizim masalan, meni elektromobilim bor deylik, unga o'rnatilsa, men demak elektromobilimni programmasiga o'rnatib qo'ygandan keyin buni programma batareyani kuyib qolishini oldini olishi mumkin. Siz uje u BMS oldini oladi, u ko'rib qo'yadi, u qaysi masalan 1000 ta batareykalar ichidan ko'rib aniqlab beradi u. Aniqlab o'zi qiladi, o'shani o'chirib qo'yishi ham mumkin. Mana shu 1000 ta seldan o'chirib qo'yishi mumkin, undan tok olib olmaslik uchun. O'sha buzilib qolishi uchun sabab bo'ladigan bitta batareykani o'chirib qo'yishi mumkin. Lekin hozir unaqa texnologiya to'g'risinisam, mana hozir eshitdim. Agarda siz shunchaki shu narsani prinsipini tushuntirib berganingizda, bu anchadan beri bor bo'lsa kerak, bu narsani anchadan beri o'ylab qo'yishgan bo'lsa kerak deb o'ylagan bo'lardim. Bular bor. Bular faqat ilmiy tadqiqot jarayonida bo'lyapti. Hali realda hech kim ishlatgani yo'q ularni. Shu ma realda anchadan beri bor bo'lsa kerak deb o'ylagan bo'lardim-da, agar birinchi marta eshitganimda. Unaqa realda qilish mumkin. Bilasiz, siz qancha ko'p batareykaga, akkumulyatorga ko'p narsa qo'shsangiz, uni kontrol qiladigan boshqalarga, uni narxi ham oshadi. Narxi oshgandan keyin oluvchilar kamayadi. Tushundim. Raqobat tushundim. Gapingiz bo'ldim. Shu raqobatlar yo'qotmasligi uchun qancha ichidagi narsalar kamaytirish uchun sensorlar kamaytirib, lekin ko'paytirish kerak, lekin kamaytir. Olimlar esa o'z sensorlarini ko'paytirib beryapti ular uchun. O'shaning uchun mashina chiqadigan, boshqa chiqadigan, kema chiqadiganlar ular uncha qo'yormaydi u narsa. Kommerchiyski nevygodno im. Xo'p, mana bu shunaqa himoya tizimi deylik. Hozirgi sizning sohangizda bor batareya sohasida ishlatiladigan himoya tizimlari qanaqa? Masalan, men mana shu Digital Twin loyihasini agarda siz bilan gaplashmasdan eshitgan bo'lganimda, bu standart himoya tizimlaridan biri bo'lsa kerak deb o'ylagan bo'lar edim. Lekin hozircha agar faqat tadqiqot darajasida bor bo'lsa, bu bo'lmasa batareyalarni hozir qanaqa tizimli himoyalaydi? Batareykalar shu aslında BMS'da qilingan temperaturani aniq izmirat qiladigan bor. Agar temperatura oshib ketsa, o'shani suv sovutish kerak. Sovutish tizimi, isitish tizimi shular. Keyin agar batareya BMS'da anaqa bor, agar bilib ketsa, uni o'chirib qo'yadigan. Uni o'chirib qo'ysa, u polni o'chirib atiladi-da. Bitta anaqa seldi o'chira olmaydi ular. Digital Twin faqatgina qanaqadir bitta kichkina batareyani o'chirgani yordam. Yo'q, u aniqlab beradi. Aniqlab beradi. Qanday mana shu narsa bo'lishi mumkin deb. Men endi uni injenerlar, endi o'zi BMS chiqadigan odamlar buni yasash, o'chirish kerak buni deb. Uni programmat qilib, analiz qilib. Demak, hozirgi himoyalash tizimlari anu bilinib turadigan yavni qanaqadir faktorlarni oldini ola oladi. Digital Twin loyihasi, masalan, mana odam chekadi-ku, bitta sigaret chekkandan keyin o'lib qolmaydi-ku? Yo'q, o'lib qolmaydi. 10 yil mobaynida cheksa, ana o'shanda bilinadi kasalligi. Digital Twin ham mana shunaqa sigaret chekyaptimi yo'qmi batareya, shuni bilib beradi, to'g'rimi? Shunaqa prediction qilib beradi. Prediction qilib beradi. Uni uning ichida 6 ta algoritm o'rnatiladi, state of charge, zaryad manaqasi, uruvini yashashi, o'sha algoritmlar yasab beradi, o'shalarni to'g'risida keyin 5 yildan keyin o'sha nechta sikldan keyin ham qancha ko'rinishda bo'lishini hisoblab beradi. Bu loyihani ustida agarda bu, demak,
bu loyiha anchadan beri bor, ommaga tarqalgan olimlar orasida. Boshqalar ham ko'pchilik ishlayotgandir bu loyihani ustidan. Ko'pchilikda yaqin bittasi qanaqadir gonka poyga bo'yotdimi hozir olimlar orasida. Bo'lyapti. Yaqinda menga bitta o'zim professorim anaqa tezis, PhD tezis yubordi o'sha sohasida. Lekin men ularni ko'raman, ular bitta anaqada selda qiyanda. Meni maqsadim esa bu sistematichni qilish. То есть bitta modulda emas, uni ular laboratoriyada kichkina modul yasab ishlatib ko'rishgan. Lekin meni maqsadim esa bu kemalarda ishlatib ko'rish. Siz mashinalarda ishlatib ko'rish. Keyin o'sha physics based model dedim-ku, bitta cycle da emas, nechta cycle-da danlar. Ha, ular o'qigan tezisingiz bitta cycle haqida. Bitta cycle, bitta cycle haqida. Keyin uni o'sha physics based modelga ko'proq hisoblaydigan, degradatsiyani hisoblaydigan, boshqa narsa hisoblaydigan anaqalar kiritish. Matematik. U mana sikllarni hisob bir nechta sikllarni analiz qiladi dedingiz-ku, u o'tib ketgan sikllarmi yoki kelasi sikllarmi? Birinchi qanaqa hisoblanadi? Siz ya'ni batareykani matematik danlarni qilib hisoblaysiz. Okay. Birta zaryad olganda shuncha bo'ldi, ikkinchi zaryad olganda shuncha bo'ldi. Keyin uni hisoblab summa qilib, uni ha, demak, bu batareyan tarixi asosida analiz qilinadi. Ya'ni kelajakda ishlaydigan kelajakda qanaqa ishlash nimas bo'l, tushunmoqchi. Keyin o'sha yana qo'shimcha biz kompyuterda model qilib yasab, sikl qilganimiz taqdirda ham biz laboratoriyada ham xuddi shunaqa qilamiz. Keyin u danlarni solishtiriladi. Batareya o'sha biz matematik modelda batareyaning ximiyasi ichidagi nima borni qanday anaqada qo'yib hisoblanadi. Laboratoriyada o'sha batareyani olib, sikl qilinadi. Keyin o'sha danlarni olib solishtiriladi. Demak, mana bunaqa ekan deb bo'lmasa, men masalan elektromobil sotasam deb, elektromobilga digital twin loyihasi o'rnatilgan bo'lsa, bu batareykani men elektromobil haydash boshlagandan keyin u endi siklni yig'ishni boshlaydi-ku. Yo'q, yo'q, o'zi yig'ib bo'lgan. A, u anaqa laboratoriyada ishlatilmoqchi. Bilamiz-ku batareykani ximiyasi qanaqa ishlashini. A, shunaqa bo'lishi mumkinmi? Masalan, siz laboratoriyada mana shu 100 ta sikl o'tkazdingiz-da, loyiha bo'yicha hammasi normal, yaxshi o'tdi, toza o'tdi-da, lekin keyin odam sotib oldi, shunda sotib olgandan keyin cho'tan nito ishlashni boshlaydi. Yo, menimcha unaqa bo'ladimi o'zi? Kompagrejen sunaqa. Batareyka uni laboratoriyada ko'p sikl bo'ladi, bitta batareyka emas, mingta batareykalar sikl bo'ladi. U batareyka chiqizgan odam ham sikl qiladi, siz ham sikl qilasiz, u danlar hammasi hisoblab siz yasiz. Baribir u yerda AI bor, machine learning bor. Mana masalan, o'zi qanaqadir kasalligini aniqlab beradi bo'lmasa-ku loyiha. Batareyalarda qizishdan ko'ra yana qanaqa kasallik bo'lishi mumkin? Qizishdan ko'ra sovuqda ishlashi. Aha. Sovuqda sovuqni yaxshi ko'rmaydi, issiqni ham yaxshi ko'rmaydi ular. Injiq uni bilaman. Men aytmoqchi bo'lganim, mana kichkina qanaqadir nosozliklarni aniqlab beradi-ku digital twin. O'sha kichik nosozliklar nimada ta'riflanadi? Ya'ni qanaqa tushuntirsam ekan. Mana masalan, agarda doktorga borsangizda, ma'lumotim o'rvotdi deysiz. U sizga tam chekayotganingiz uchun deydi, noto'g'ri ovqatlanayotganingiz uchun deydi, keyin masalan kam harakatlanayotganingiz uchun deydi. Ya'ni bir nechta faktorlarni hisoblab beradi. Batareyalarda mana shu faktorlar nimadan iborat? Bir nechta bo'lsa kerak faktorlari. Bor, men physics based modelda siz batareykani olsangiz, men bilishmiz. Uni siz bo'lasiz, mayda-mayda qilib bo'lasiz. Mayda-mayda qilib bo'lib, o'shani keyin qanday qilib but o'ndan chapga o'tganini, plusdan minusga o'tganini hisoblaysiz. Vaqtda uni konsentratsiyasi, potensialini hisoblaysiz. Uni hisoblab, keyin siz bitta anaqa chiziq qilib chiqazib berasiz. Vaqt bilan volt anaqasi yo toktiki chiqizib unga qarab xulosa qilasiz. Yetarli darajada chiqaryaptimi? Yetarli, uni maydalab hisoblaydi. Keyin siz u chiqazganingizdan keyin uni laboratoriyada sikl qilgan solishtirasiz. Shunaqa chiqyaptimi, to'g'ri kelyaptimi, yo'q. Tushunarli. Buni
mana shu loyihani dela всей жизни deb hisobla olasizmi? Yo'q. Ya'ni o'zbekcha nima bo'ladi? Dela всей жизни butun umr ishi. Yo'q. Yo'q. A nimani butun umr ishi deb ko'zlayapsiz? Yoki hali paydo bo'lmadi? Menimcha butun umr ish yaxshi o'ylab ko'rmadim bu haqda. Lekin batareyka to'g'risida ketish, ko'proq batareykaning ichida anaqa laboratoriyada yasash emas uni. Uni texnologik sirasida ko'proq applied prikladnoy batareykalarni o'rganish. Programmalar yozish, ularni hisoblash, anaqa qilish, kuchaytirish. Ya'ni ularni ishlab chiqarish emas, rivojlantirish. Rivojlantirish bor batareykalarni uni modellashtirish, uni kompyuterda hisoblab ko'paytirish, aniqlashtirish, qanaqa yordam berish shu chiqizayotgan odamlar uchun. A bo'lmasa mana digital twin haqida oxirgi savol. U faqat batareykalar sohasida ishlatilinadimi? Yo'q, u salkam hozir hamma sohada ishlatiladi. Yevro bilmadim, dunyoda hozir hot topiklardan bittasi u. Uni suv energiyasida ham ishlatsa bo'ladi, robotlar ham ishlatishadi. Menimcha Boston Dynamics'lar ham ishlatishadi, ularniki o'ziniki bor. Avlada mana masalan batareyada batareya kichik kasalliklarni aniqlab berib, kuyib qoladimi, kuyib qolmaydimi, shuni aniqlab beradi. Ulardachi, ularda qanaqa? Ularda o'zini kontrol qilish, ulardan ko'proq danniylar olib kontrol qilish ularda. Masalan, Boston Dynamics'da menda hamkasim bor, Tampere degan shaharda uni mushukchasi bor, anaqa sariq bor-ku. O'sha mushukchani laboratoriyasi polностью digital twin qilishgan. O'sha mushukchani ham kontrol qilib boshqa qilish. Keyin shu mushukcha qanaqa yurganlarini, hamma kameralarini hammasini o'zini shundan kontrol qilish, ko'proq olib uni qanaqa ishlashini anaqa mustahkamlash menimcha. Keyin biz masalan bizni sohada hozir bitta boshqa proyektimiz bor, u ham digital twin anaqa. Repower EU deyiladi, u Yevrosoyuz bergan pul. Unda sistemni level qilish moshinani. То есть mashinada bilasiz motori bor, boshqasi zaryad olish elektromobil zaryad oladigan joyi bor. Ularni bo'lsangiz, ularni ko'p joyini digital twin qilish mumkin. Uni ko'p joyini ko'proq danniylar olib, surrogat model yasab, uni hisoblash mumkin. Biz bu proyekt esa biz o'shani yig'ish. Biz meni komandamda motor bilan ishlaydiganlar bor, keyin super charge'da. Keyin wireless charge'da. То есть anaqa kontakt qilmasdan charge zaryadga qilishadigan hamkasblarim bor, o'shalar. Keyin biz maqsadimiz, masalan men BMS bilan modul levelda, pack levelda ishlasam, bular boshqacha. Keyin ularni anaqa yig'ib bitta qilish. Tushundim. Mana shu yig'ib analiz qilish jarayonida, ya'ni danniylarni analiz qilish jarayonida sizlar sun'iy intellekt ishlatyapsizlarmi hozirgi paytda? Ishlatamiz. Biz sun'iy intellekt bizni jonajon do'stimiz. Da, lekin loyiha 2022 yilda paydo bo'lgan deyapsiz. Da. 22 yilda hali sun'iy intellekt bo'lmagan deb payt. Yo'q, u bo'lmagan bo'lsa ham biz ishlatib kelgan, biz hamkasblarimiz anchadan beri ishlatib kelishadi. Anchadan u algoritmlar ular tayyor. Ularga faqat danni kerak. Masalan, batareykani dannilar, batareyani dannilar kerak. O'sha hisoblab chiqib vaqtida qanday ana sikllarni ko'p danni kerak bo'lsa, bu sistema algoritm bor, u hisoblab chiqarib beraveradi. A mana sizlar o'zingizlarning sohangizda sun'iy intellektni butun dunyo bilan birgalikda shu bum bo'lgan paytda ishlatish boshlatganmisizlar yoki sizlarni qo'lingizda instrument sifatida sun'iy intellekt bum bo'lishdan oldin bor bo'lganmi? Bizda oldindan bo'lgan Nokia'ni bilsangiz kerak. Nokia'ni eshitgan bo'lsangiz kerak. Ularda Finlyandiyada o'zi sun'iy intellekt hammasi rivojlanib ketishgan. Bular biz azaldan sun'iy intellektning eski versiyasini ishlatib, keyin hozir yangi versiyasi ishlatilyapti. Lekin Finlyandiyada bu sun'iy intellekt anchadan beri bor. Balnisalarda levelda ham, balnisalarda ham, boshqa yerlarda ham hamma yerda ishlatilishadi. Aytgancha digital twin shu odam uchun, odamni sog'lig'ini nazorat qilish uchun ishlatsa bo'ladimi? Balki bo'lar, bu ish menimcha bo'ladi. Ya'ni case'lar yo'q hozircha. Men eshitmadim. Men umid qilaman, уже бор улар. Mana umid qilaman. Doniyor aka, mana O'zbekistonga keldingiz.
Lekin otpusk uchun emas, shu yerga ham ish deb keldingiz. Keyin mana hozirgi gaplashgan sohamiz bo'yicha emas, suv muammosi bo'yicha. To'ppa-to'g'ri. Suv muammosi bo'yicha. Atilabdan sizdan so'ramadim. Gaplashayotgan paytimizda, podkastdan tashqari gaplashgan paytimizda Atilabdan sizdan so'ramadim. Nega qanaqasiga suv muammosi bo'yicha qanaq qilib siz bu soha bilan bog'liqsiz? Ana endi marhamat. Ha, bu soha, bu proyektga men случайно kelib qoldim. Случайно Tasodifan. tasodifan kelib qoldim. Bizda qanaqa aytsam, hali aytganimdek boshida biz tadqiqot markamiz ko'p yo'nalishda ishlashadi. Ko'p yo'nalishda ishlashadi. Keyin qandaydir guruh suv energiyasidan, GES'lardan qanaqa suv olish, qanday boshqa guruh esa sug'orish bo'yicha o'rganishadi. O'tgan yili ular o'sha komanda Akademiya Finland bor. To есть Finlandiya akademiyasida qanaqadir mavzular bo'ladi. И o'sha mavzulardan O'rta Osiyo ham bo'lgan. Markaziy Osiyo. Markaziy Osiyo ham bo'lgan. O'sha Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Afg'oniston и O'zbekistonning suv atrofi. И у mavzuda hamma odamlar, olimlar o'zini idealarini tashlashgan. Keyin bu hozirgi Two Nexus degan proyekt tanlab olingan. To'rtta proyekt tanlangan. Bittasi shu Markaziy Osiyoga taalluqli. И bu proyekti boshlig'i Oulu University degan joy, universitet. U yerda Bjorn Klove Yani Finlandiya mı? Finlandiya'da, Shimoliy Finlandiya'da. U ular ham juda kuchli o'zini yo'nalishi bo'yicha ular ana qilishdi. Keyin biz VTT kompaniyamiz suv energiyasi bilan shug'ullangani uchun ular chiqishdi, birga yozishgan и u proyekt bo'lishgan zadaniyalar bilan bir-biri bilan. Masalan, Oulu universitet sug'orish irrigatsiyalar bilan shug'ullansa, bular esa GES'lar bilan shug'ullanishadi. Energiya bilan. Keyin bu proyektlar yozishgan. U proyekt yozilgan paytda boshqa o'zbekistonliklar ham bo'lgan, Germaniyada yashaydigan, keyin bu Milliy universitetda yashaydigan ozgina kontaktlar bo'lgan. Keyin bu proyekt boshlandi. Keyin qandaydir eshitib qolishdi bu kompaniyada o'zbek borligini. Menimcha men bittagina o'zbek bo'lsam kerak, boshqa o'zbeklar ham bor, lekin grajdanstvo almashtirgan bo'lishi mumkin ular. Rus grajdanstvosi. И шунақ қилиб сиз бу миссия бўйича энг зўр кандидатлигингиз аниқланиб қолди. Аниқланиб қолди. Энди сизни юборишди. Хўп, энди мақсадингиз, миссиясиз қанақа? Бизнинг миссиямиз бу жойларга келиб ўрганиш. Биринчи танишиш. Биз Самарқандга келдик. Улар биринчи Тожикистонга боришди. Тожикистонда сув ҳавзаларини ўрганиб келишди. Самарқанд Тожикистондаги вазирликлар билан кўришди. Keyin men missiyam esa bu yerdagi O'zbekistondagi vazirliklar bilan uchrashish edi. Tur ana qilib o'sha yerda mahalliy suvlarni o'rganish. Ularda mahalliy Samarqanddagi Samarqand viloyati, Samarqand shahridagilarga borib ko'rish, Darg'on suv ombori, keyin tog'dan qanaqa suv kelishlarini o'rganib o'tga borib biz ko'rdik. Bizni tanishtirishdi. Suv muammosi juda kuchliligini bildik. Suv kamayib ketayotganini, u yerda qiynalishayotganligini, sug'orish bo'yicha ham, boshqa bo'yicha ham. Biz meni shaxsan meni quvontirgan tomoni, men u yerda ekspert emasman, lekin boshqalar boshqa bir fikrda, lekin u yerda ancha ish uje olib borilyapti. Yangi anaqa suv omborlari qurilyapti, nasoslar qurilyapti, mikrogeslar qurilyapti. Bu yaxshi. Hozir mikrogeslarda shaxsiy kompaniya ham qursa bo'ladi ekan. Oldin unaqa bo'lmasdi, hozir shaxsiy kompaniyalar ham qursa bo'ladi ekan. Yo'q, men o'zim ham bilmadim bu narsani. Kichkina-kichkina geslar qo'yib, siz uni suvdan energiya olib, davlatga sotsangiz bo'ladi ekan. Hozir shunaqa bo'lib ketibdi. Bu aniq fakt. Aniq bilasiz bu narsani. Hozir borib Ya'ni jismoniy shaxs, mikrogeslar, kichkina-kichkina mikrogeslar qurib sotish mumkin. Suvdan energiya olib, davlatga sotish mumkin. Okay, birinchi marta eshitishim bu. Bu reelsga ketadi.
Bunu qirqib xos qo'yamiz endi Instagram'ga. Shu keyin biz Toshkentga keldik. Endi Toshkentda suv xo'jaligi tadqiqot markazi bilan ko'rishdik, suv qishloq xo'jaligi vazirliklari bilan, keyin Milliy universitetdagi suv bilan ishlaydigan olimlar bilan uchrashdik. Endi hozirgi maqsad bularda qanaqa informatsiya bor? Biz o'zimiz ideyamiz etishdik. Endi hozir Finlandiyaga qaytib planlarimizni aytamiz. Biz sizlardan magistr studentlar olamiz. Ularga tema beramiz. Ular shu sohasida, mana shu Zarafshon daryosida o'rganishadi. Keyin PhD ham olinadi. Ular keyin Finlandiyaga borishadi, kelishadi, shu tadqiqot qilib, ilmiy maqolalar yozib, keyin uni qanday desam, oson qilib tushuntirib, o'sha mahalliy aholiga o'sha nasos bilan ishlaydigan yoki suv ombori bilan ishlaydigan o'shlar ishlatish kerak. O'sha narsani. Samarada, demak, butun mana shu loyihaning nomi nima edi? Two Nexus degan. Two Nexus. Butun Two Nexus loyihasining demak maqsadi Finlandiyadan olimlar keladi, bizani suv manbalarimizni, o'zi suvga bog'liq barcha joylarimizni o'rganib, u yerni shu suvdan chiqadigan energiyani qanday qilib samaradorliroq chiqarish mumkinligini o'rganib maqolalar yozib, bizanikilarga soddaroq qilib, ommaviyroq qilib tushuntirib berishadi. Bizanikilar keyin shu orqali suvdan ko'proq energiya chiqarib olishni o'rganib olish kerak. Xuddi shunaqa. Keyin ular prediction, to есть, mana shu suv lav suv ombor bo'lsa, o'sha yerda energiya olsa, nechidan keyin nima bo'ladi? Shularni ham o'rganishadi. Instrumentlar bor o'zi ishlatayotgan. Digital twin bo'lib ketyapti u taraf. Почти. Почти шунақа. Лекин улар унақа деп етишмейди. Digital twin деишмейди улар. Лекин оша нарсани инструментларни шуларга маҳаллий тадқиқотчилар ишлатиши мумкин. Open source бўлади. Уни GitHub'dan установить қилиб, данныйларни қўйиб, у калькулятор қилиб ҳисоблаб ана қилиш мумкин. Аҳа. А мана битта мисол келтира оласизми? Масалан, мана атили jismoniy shaxs o'sha o'zini GESni ochib olgan, O'zbekistonda suvdan energiya olyapti. Bu qanaqa yana masalan qanaqa usul taklif qilish mumkin unga samaradorliroq ishlash uchun? Bu bizning kompaniyamizda Irena Flex Tool degan bor. International Renewable Energy Assotsiatsiyasi ishlatiladi. Bu VTT'dan ishlab chiqarilgan Flex Tool nomi. U tulda maqsadi eski danniylardan hisoblab qanday o'zgarayotganini, degradatsiya bo'layotganini o'shalar hisoblab, keyin o'shalarga tayanib, keyin qanday bo'lishini hisoblab berishadi. U masalan o'sha qancha energiya olinganini o'shalarni hisoblab, agar shuncha energiya olsang, shuncha suv qoladi. Shuncha anaqa qilsang, masalan shuncha nasos qo'ysang, shuncha suving qoladi. Keyin masalan shuncha suvni fermerlar ishlatsa shunchasi aniq qoladi. Shularni ko'rish mumkin u yerda, hisoblab o'zi ko'rish mumkin. O'sha jismoniy shaxs emas, o'sha suvni tushunadigan olim, suvni tushunadigan tadqiqot markazidagi olim yo o'sha yerda nasos bilan ishlaydigan olim o'sha suvni tushunadi, lekin o'shani o'rganib ishlatsa bo'ladi. A mana sizga shu savolni berib ko'raman. Masalan, u sizni kompetensiyangizga kiradimi yo'q bilmayman, lekin berib ko'raman. Mana GESlarda ishlatiladigan suv uni keyin boshqatdan bemalol ishlatishadimi yoki qanaqadir degradatsiya darajasi bormi o'sha ishlatilgan suvni? Yo'q, ishlatishaveradi uni. Boshidan ishlatishadi, o'shdan qilmaydi. Yo'q, hech narsa qilmaydi. Masalan, atomli stantsiyalarda anaqa-ku, suv qiziydi, anaqa bug'ga aylanadi, o'sha bug' lopistlarni aylantiradi, haligi aylanadi, lopist nima bo'ladi o'zbek tilida bilmayman. Anaqa lopislarni aylantiradi, aylantirgan aylangani uchun elektr energiya ishlab chiqariladi, keyin yana u kondensatsiya bo'lib, yana boshidan suv bo'lib ketadi. Lekin o'sha kondensatsiya paytida suv zaharlanmaydimi, anaqa qilmaydimi deb shu hayron bo'laman-da, shu GESlarni o'rganmaganman, hali chuqur o'rganmaganman. GESlar u suv keldi, chiqdi, o'tib prosta aylantiradi bo'ldi. Aylangan hisob energiya olish bo'ldi. U suvni bemalol ishlatish mumkin. U zarari yo'q, odamlar cho'milib biz ham cho'milib yuramiz Finlandiyada. Suv muammosi deganingizda haligi
Prem suunu muammosini hal qilasmi deb o'ylagandim. Aytganingizda o'tamizda energiyani ishlab chiqarish ekan, lekin baribir ham zo'r elektr energiya bilan ham baribir muammo bor. O'shanga tabiiy resurslarimizni ishlatib elektr energiyani samaradorliroq chiqara oladigan bo'lsak shu loyiha deb juda ham zo'r. Bu uzr gapingiz bo'ldimi? Men qo'shimcha qilmoqchiman, u energiya geslar bilan sug'orishni kapl qilish. O'shlarda masalan energiya oladi, shuncha kombinatsiya. Ha, shulardan bizda qanaqa bo'ladi? Masalan, Zarafshon vodiysida o'tta geslar bor. U suvda chiqazib, keyin u suv ketadi basenlarga. Basenlardan keyin uni sug'orishga ishlatishadi. U sug'orishda ham har xil metodlari bor. Men uni yaqinda o'rgandim. Shunaqa bo'lgan kapilni bor, kapilni ha, ground bor, yer tagidan olish. Hozir yer tagidan olish, namlantirish bor. Xuddi shunaqa ishlatishadi. O'shlarni kapl qilish, birlashtirish, parallelni ishlatish, o'sha modelda parallelni ishlatish. Ya'ni irrigatsiya qilib turgan, ya'ni sug'orish paytida energiya chiqarishmi? Yo'q. Qanday qilib tushunsa, o'sha sug'orat gestdan chiqqan suvlarni keyin yoqqa borib, ularni analiz qilish. Analiz qilib, qancha suv ish ketganini, uni kamaytirish. To есть ko'p suv isrof bo'lmasligi uchun. Ha, gestdan chiqqan suv omborlarga ketadi, uni sug'orishga ishlatishadi va mana shu sug'orishga ketayotgan suvni analiz qilish, ya'ni bekorga isrof bo'lib ketmayaptimi? Shuni analiz qilish. Aha, tushunarli. Loyiha taxminan qanaqa diapazonda natija berishni boshlaydi yillar mobaynida? Bu 3,5 yillik proyekt. 3,5 yil. 3,5 yillik. 3,5 yillik proyekt. Endi hozir bularda gotovy aniq modellar bor, lekin hozir endi boshlandi. Ha, oktyabrda boshlandi, lekin bularda danni yo'q O'zbekiston to'g'risida. Eski dannilar bor, lekin biz hozir maqsadimiz shu mahalliy organizatsiyalar bilan uchrashish, danni olish. O'sha dannida biz emas, o'sha mahalliy studentlar ishlash. To есть magistrlar, PhD studentlar o'sha ishlash. Aha. To ya'ni sizlar o'zingizlar kelmaysizlar, bu yerga kelishadi. Ha, kelishadi. O'zlari kelib, yilda bir marta bo'lsa ham kelib ana qilishadi. Lekin bu studentlar Finlandiyaga borib ham o'rganish mumkin, ularda supervisor bo'lib o'rgatishadi ularga. Keyin bularda esa studentlar esa keyin bu yoqqa kelib ularga tushuntirish. Shaxsan o'zingiz Так, do shop qo'ying. Ta to'xtash uchun. Bo'l. Shaxsan o'zingiz mana ishlash boshla bo'ldingiz-ku bu loyihaning ustida. Hozir qanaqa etapdasiz? Biz hozir bu boshlang'ich etapda. Ya'ni hali mahalliy studentlar bilan siz ham mahalliy studentlardan ma'lumot olishingiz kerak-da, to'g'rimi? Yo, biz bu yerda qanaqa bo'ladi? Open application qilinadi universitet o'zida, keyin bizga yuborishadi ularni. Kim nima deydi? Ishtirok etmoqchi bo'lsa, biz ularni intervyu olib, bilimlariga qarab, tiliga qarab, aslida ingliz tili yaxshi bilish kerak ular. Keyin ularni olib, biz mavzu taklif qilamiz. Keyin ularda возможность bo'ladi. Finlandiyaga borib 4 hafta yo 6 oy o'tda praktika qilish. Keyin biz ham bu yoqqa kelamiz, keyin ularda trening qilamiz, workshop qilib o'rganish. Demak, siz hozir mana shu studentlarni casting desak bo'ladi, intervyudan o'tkazish jarayonidasiz. Ha, xuddi shunaqa. Ya'ni open application e'lon qildinglar, hozir studentlar topshiryapti. Siz ularni intervyudan o'tkazasiz, kim o'tsa intervyudan Finlandiyaga treningga ketishadi, qaytishadi. Sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yig'ishadi, sizlarga o'sha ma'lumotlarni topshirishadi, sizlar o'sha ma'lumotlar asosida keyin tezislar yozib, qanaqadir yechim va metodlarni, usullarni o'ylab topishni boshlaysizlar. Xuddi shunaqa. Siz mana shu loyiha bilan band bo'lgan paytingizda Digital Twin ham davom ettirasmi yoki imkoniyati bo'lmaydimi? Bu proyektda men qanday desam, dollol bo'lib ishlayman. Kim bo'lib? Dollol. O'zbekchasiga. Volontyor.
Yo'q, bu dollar degani ana ikkita ana o'rtasida bo'lish. Posrednik. Posrednik. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim shu. Elektrolit bo'lib ishlar ekansiz. Da, ularga men o'zbek tilini bilganim uchun, o'zbek mahalla holini tushunganim uchun men ularga studentlar yo boshqa narsalar yig'ishga yordam beraman. Keyinchalik men bu proyektdan ketaman, chunki bu meni soham bo'lmagani uchun. Meni bitta maqsadim bu yaxshi studentlar yig'ishga yordam berib, proyektni davom ettirish. Bu proyekt meni soham bo'lmagani uchun menga uncha qiziq emas. Lekin bu O'zbekiston Markaziy Osiyo bo'lgani uchun, suv bo'lgani uchun menga qiziq. Tushundim. Demak, shunda qarash vorasiz, asosan lekin digital twin bilan shug'ullanishni davom ettirasiz. Tushunarli. Endi okey, menga hozir umumiy qanaqadir taassurotga egaman Doniyor aka haqida. Tak, nima qilishlari, nima bilan shug'ullanishlari, nimalarni xohlayotganlari va bizaga ulardan nima foyda tegishlarini okey, tushundim. Endi ozgina bo'tta qotgan ishingiz tushundim, Finlandiyada ham ishingiz haqida tushundim. Endi ozgina Finlandiyadagi hayotingiz haqida so'ramoqchiman. Finlandiyaga o'zi qanaqa, nega Finlandiya? Qiziq. Esimda 2015-yil, biz o'rtoqlarimiz bilan o'shatdi. Qanaqadir mereprotsiya bo'ladi bog'lar. Aytdim, men Nokia'ning vataniga borish niyatim bor. Nokia'ning vataniga borish niyatim bor. O'tdi. Telefonlar arzon bo'ladi, потому что Nokia chiqadi, lekin u paytda uncha tushmaganman, Microsoft o'zi sotib olgan payt edi. Lekin o'tga borib, o'tda texnologik davlat bo'lgani uchun borib ko'rmoqchiman. Pasportni kontrolda pasport berayotganingizda ham to'ro. Shu keyin aniq finlar do'st mamlakat bo'lgani uchun ularda agar do'stlashish uruvinga yetsangiz, u juda yaxshi millat. Manda fin o'rtog'im bor. Qarang, o'rtog'im duvonmandi, ismi esimdan chiqib qoldi. Chunki Xitoyda anaqa dormitoryda, obshagada birga yashaganmiz, shunda qo'shnim bo'lgan. Ismi esimdan chiqib qoldi, lekin ha, juda ham ana do'stlarsiz, anaqa bag'ri keng. Bag'ri keng. Nima deydi? Muloqotchan, bemalol bola. Shunaqa edi. Ularda uruvini bor, agar masalan o'zi fin xalqi introvert bo'ladi. Agar shu introvertdan o'tsangiz ular bilan, keyin do'stlashib olsangiz umrbod do'st bo'lasiz ular. Sizni tashlab ketmaydi yarim yo'lda, bo'sha qilmaydi. Aldab ketmaydi. Best friend bormi sizda Finlandiyada? Bor. Bor. Meni o'zim partnyorim. Tushunaman. Okay, nega Finlandiyaligini tushundingiz? Finlandiyaga qanaqa qilib tushib qoldingiz? Ya'ni masalan tasavvur qiling, tavsiya beryapsiz, maslahat beryapsiz, student masalan O'zbekistonda o'qiydi yoki masalan Rossiyada o'qiydi. Finlandiyaga student bo'lib qanaqa qilib tushib qolgansiz? Men tushib qolganimdan keyin ko'pchilik bildim, ko'pchilik anaqa har xil yo'llar borligini bilishmaydi. Eng oson yo'li bu o'sha universitetga borib, saytiga borib tekshirish. Nima bo'lyapti? Qanaqa aktivitetlar, qanaqa novostilar bor o'tdi, qanaqadir grantlar bormi, yo'qmi? Shularni tekshirib ko'rish. U yer menimcha hamisha почти hamma universitetlarda shunaqada bor Yevropada. Qanday qilib chetdan kelish mumkin? Yevropalik bo'lmasa ham o'tga grant olib yutish mumkin. Meni misolimda men o'sha Peterda o'qiyotgan magistraturamda ularda universitetda shartnoma bor edi. U yerda double degree qilib o'qisa bo'lardi. Bir yil siz Rossiyada o'qiysiz, ikkinchi yil Finlandiyada. Ikkita diplom olasiz. Ikkita diplom olasiz. Menda shu bo'ldi, kelishdi, muloqot bo'ldi professor bilan, baholarga qarab, bilimga qarab, qiziqishga qarab olishdi. O'shinga 6ta bo'lib ketdik. O'sha fakultetdan keyin u yerga borib o'qidik. Magistraturani tugatib, o'tta diplom yozib, keyin ikkita joyda zashchat qildik. Finlandiyada va Rossiyada. Deb Finlandiyaga kelib qoldim double degree programmasi bilan. Avtomani qanaqadir yarmarkada ishtirok etib ish topganmisiz keyin yoki
boshingizdan oldin ish topmaganmisiz? Yo'q, boshida ish topmagandim. Yarmarkada ham topsa bo'ladi. Universitetda bir yilda 2-3 marta yarmarka bo'lishadi. Hamma kompaniyadan kelishadi, topsa bo'ladi. Qiziqishingizga qarab. Ko'proq siz platformadan, LinkedIn'dan yoki boshqa lokalni platformalardan ish topishingiz mumkin. Men misolimda esa men VTT'ga finalga kelgandan keyin uje kirishni xohlardim. Bir topshirdim magistrat tezis yozishga olishmadi. Summer training'ga topshirdim olishmadi. Olishmadi. Keyin men o'zim soham bo'yicha odam topdim. U yerga xos Finlandiyadasiz. Finlandiyadaman. Finlandiyadaman. U o'zim sohamda bo'yicha odam topdim LinkedIn'dan. Keyin unga yozdim. Assalomu alaykum. Men shunaqa-shunaqaman. Ish qidiryapman. Sizlarda yangi proyektlar bormi, yo'qmi deb yubordim. Baxt qushimi nima deyiladi? Keyin u yerda proyekt bor ekan. Menga chiqishdi bir oydan keyin. Keyin intervyu bo'ldi, boshqa bo'ldi, keyin taklif qilishdi. Lekin BTT'ni главный офисi Helsinki'da, Espoo'da. Men taklif qilgan joy Sever dedi, ovuldi. To есть men Janubiy Finlandiyadan Shimoliy Finlandiyaga ketishim kerak. Undan ham sovuq joyiga. U payt men ovulni bilmagandim. Keyin chaqirishdi, keldi ishdi. O'qishni bitirib bo'ldim u payt, ish qidirayotgandim. Chaqirishdi, keyin poyezdga bitta bilet olib, qaytmaslik biletini olib, yoqqa ketdim. Keyin o'tdi, ish boshlandi. Haqiqiy Finlandiyadan ish qanaqa ish marketiga kirib oldingiz. Kirib oldim. Aha. A mana Finlandiyaga borganingizda asosiy madaniy shokli bo'lgandir? Bo'ldi. Nimalar? Birinchisi bu musor saralash. Musorni saralash. Musorni, ya'ni qayta maksimal tariqada qayta ishlashadi. Masalan, xonangizda studentlar uyda turasiz, uyda 3-tami, 2-tami bo'lishib turasiz bitta kvartirada. I musor yig'adigan joyda olsangiz, uje 3-4 ta paqirchilar turadi. O'sha yerda anaqa paketni rangiga qarab siz bo'lasiz. Yashil, bio, qora, shunaqa plastik butilka hammasini bo'lasiz. Keyin tashqariga chiqsangiz, 8-ta musor yig'adigan anaqalar turadi. Qutilar turadi. Ular ham yozilgan bo'ladi, nima tashlash. Keyin uni boshda o'rganish qiyin bo'ldi. Meni o'zim mentalitetimga unaqa. Ammani masalan musor saralamasdan tashib yorsangiz, unda o'qrab qarashadimiz? Yo'q, qarashadi, lekin siz o'sha vijdonan tashlamaysiz uni. Men agar shunaqa qo'ysam, keyin meni vijdonim qiynaladi. Musor tashlamadim-ku. Agar bioni ham plastik boshqa paketga yig'ib, keyin u bilan birga tashib yorsam, keyin men qiynalib yuraman kuni bilan. Ha, aytgancha qaysidir kinodami, qayerdadir ko'rdim yoki hujjatli filmdami? Uyi ichida, ya'ni mana uyda bizda bitta chelak turadi-ku musor uchun. Umumiy hamma musor o'sha qatda tashlaysiz. Boshqa ba'zi bir Yevropa davlatlarida adashmasam, alohida bir nechta chelaklar turadi yoki paketlar turadi? Paketlar turadi. Plastik bitta paketga solishadi uydan boshlab, keyin saralab o'tirmaslik uchun. Xuddi shunaqa bizda uyda ham hozir shunaqa 4-5 ta anaqa bor. Plastik bio, keyin butilkalar yig'amiz. Butilkalar har bitta suv olganingizda ham uni tashlamaysiz, uni qaytarib yana o'sha ko'p bergan pulingizni qaytarib olasiz. Keyin yana o'sha magazinda ishlatishingiz mumkin o'sha pulni cheklarni yig'ib. Shu qiziqaman-da, qanaqa qilib aholiga shu madaniyat singdirilgan ekan. Ya'ni biz ham ko'plar tushunadi musor saralash kerakligini. Lekin saralamaymiz, baribir o'zim ham to'g'risini aytsam, mana korzinkalarni oldidan 3-ta quti turadi-ku, rang-barang. Har xil musor uchun. Bir xilda o'qiyman-da, tak general waste o'tgan nima qarardim, buni quyib yuborishim kerakmi o'tki? Plastik, okay, bu qayta ishlanadigan materialga, masalan, qo'limda stakan-da, anu asosi qog'ozdan qilingan, qopqog'i plastikdan qilingan, ichida suv, tam kola, eskirib qolgan kola bo'lishi mumkin, to'kormoqchiman masalan. Shu payt tak qayta ishlanadigan qismi qaysi ekan deb bir xilda ernaman deb tashlab yuboraman. To'g'risini aytaman, qilaman shu ishni. Vijdonan qiynalaman mana shu ishni qilganimda, lekin shu payt tushunamanki, qiziq, qanaqa qilib Finlandiya o'sha ba'zi bir Yevropa davlatlaridagi aholiga mana shu singdirilgan ekan. Ya'ni mana shu mas'uliyat, bu faqat mas'uliyat asosida-ku. Xuddi shunaqa. Menimcha bular maktabdan boshlanishadi. Men to'g'risi men bilmayman, nechinchi yildan ular
mandatory, to есть majburiy o'sha boshlangan bilmayman, lekin maktabdan boshlanishadi. Maktabdan bog'chadan boshlanishadi, o'sha o'rgatishadi bog'cha pullar. Maktabda o'qiganingizda o'rgatishadi. Uyingizda ham siz ko'rasiz ota-onangiz nima qilganini, uni ko'rib-ko'rib siz o'rganasiz. Bu demak tabiiy narsa bo'lib ketgan. Tabiiy narsa bo'lib ketgan. Xuddi bizda o'sha oddiy odatlarimiz kabi, ha, to'g'ri tushundim. Xuddi shunaqa bo'lar. Chu o'ylab qoldim, hozir bizda ham sekin-sekin qop majburiy maktablarda shu narsani o'rgatishsa bir там nevaralarimiz ota-ona bo'lgan paytda o'shunaqa bo'lib ketar balki. Shunchaki kiritish kerak maktablarga. Keyin ularni ko'rsatish kerak, qanaqa uni musorda saralagandan keyin uni qanaqa ishlab chiqarishini. U yoqda ketgandan keyin poligonlarga borgandan keyin uni qanaqa ishlatadi ular. O'shlarni ko'rsatish kerak. Masalan bizda unaqa reklamalar rosa ko'p bo'ladi, qanaqa qilishni. O'sha musor yig'adigan qutilarga ham yozib qo'yilgan bo'ladi, chizilgan bo'ladi, boshqalangan bo'ladi. Lekin-chi, mana faqat mas'uliyat asosida mana shu narsa singdirilganiga ishonish qiyinroq, yo'q, bo'lishi mumkin, lekin je miqyos katta qanaqadir loyiha bo'lish kerak-da, faqat mas'uliyat asosida singdirilishi uchun. Qanaqadir iqtisodiy foydasi ham bordir odamlarga shu musor saralayotgani uchun. Da, masalan, siz butulkani hisob misol qilib olsak, bilasiz, magazinda u qalon pul turadi, 2 euro turadi. Lekin bilasiz, u 2 euro emas, 1 euro yu 80 sent bo'lishi mumkin. Yo 1 euro yu 60 sent bo'lishi mumkin. Butulkani razmeriga qarab. Siz butulkani uni topshirasiz qaytarib. U keyin topshirganingizni pul qilib qaytarib olasiz. O'sha masalan, mana bu butulka 20 sent turadi. O'shandan 5tasini topsangiz 1 euro bo'ladi. Bizda ko'pchilik oilalar o'tdi, uyida musor saralaganda paket bo'ladi, butulka yig'adigan. Men ham o'sha yerga yig'aman butulkalarni. Bir 50 dollar chiqarib kelsangiz bo'lar ekan-da, musor tashayotganingizda. Pachti. Masalan, butulka yig'aman, bir haftada topshiraman, to'lganda 7 euro, 6.5 euro bo'ladi. Masalan, keyin ularni yig'ib, keyin yana 50 100 euro bo'lgandan keyin okay, bu safar bozordan o'zim pulimni kartamdan ishlatmayman-da, o'sha yiqqan kartalar, qog'oz cheklarimni ishlataman. Xuddi shuna qilsangiz bo'ladi. Keyin masalan, ko'chada yurganingizda ham butulkani bilasiz, siz musorga tashlamoqchisiz, uni tep musorni tepasiga krishkasiga qo'yib qo'ysangiz, 15 minutdan keyin kimdir olib ketadi. Chunki o'tda har xil odamlar bor, o'sha musor yig'adigan. Uni ham pulga ber. Bizda ham bor etgan shunaqa. Aynan mana bizda adashmasam shu plastik butilkalardan ko'ra boshqa musor saralanmaydi, ya'ni qayta ishlanmaydi, lekin plastik butilkalar qayta ishlanadi, sintepon qilishadi. Bizda farqi yo'q. Shishali yo anaqa alyuminli hammasi yig'iladi, hammasini topshirsa bo'ladi. Hammasining o'zining narxi bor, hammasining o'zining anaqasi bor. Hammasining o'zining narxi bor. Bizda shu yig'ib yurishadi, akam shug'ullanadilar, sintepon bilan, anaqa dermantin, sunniy anaqa koja. Sunniy kojani bilardi. Anaqa charm, sunniy charm bilan shug'ullanadilar i linoleum ham bor-da orasida. Linoleum tegi o'sha anaqa butilkalarni qayta ishlangan materialdan qilinadi. Yoki masalan, yostiqlarni ham ichini xos sintepon bilan to'ldirishadi. Uni ham shu anaqalar bilan qayta ishlangan butilkalardan qilishadi. Shu aytib berganlar odamlar, shu maxsus spetsial odamlar bor, yig'ib yurishadi butilkalarni O'zbekistonda, keyin ular sotishar ekan. Yo'q, o'tta spetsial odamlar bo'lmaydi, har xilcha masalan. Pensioner o'tib ketyapti. Ha, yo'q, o'tta ham shu maxsus deganim anaqa ishchi emas. Shu anaqa shu bilan bir pul topadigan odamlar-da. Siz u odamlarni ko'rib, siz bu kambag'al ekan, boshqa ekan demaysiz-da. Ha. U o'tta uni kambag'al bor, anaqa anaqa qidin kelyapti, yo boshqa unaqa yo'q. Oladi, ketadi, normal odam vaqtnoyda yakshanba shanba kuni ko'rib qolasiz, qanaqadir vechirinkada, ko'chada qanaqa bayram bo'lsa, o'tda butulkalar ko'p bo'ladi. Ular borib yig'ilib ozgina daromad bo'ladi. 50 dollar, 60 dollar. Undan ham ko'p yig'ishadi. Bundan tashqarichi yana qanaqa madaniy shoklar? Sauna bo'lmasdir. Sauna? Da. Finskiy sauna eshitgan bo'lsangiz kerak. Ha. Sauna, saunalar o'tda ko'p. Saunalar publichni saunalar bor. Qiz, ayol hammasi birga kirishadi, lekin adinlar ham bor.
o'zi ko'proq adilni jinsi bo'linib kiradigan salonlarda o'tda kiyimsiz yurish kerak. Kiyim bilan kirib bo'lmaydi. Hamisha kiyimsiz bo'lish kerak. Yechishtoningni. Yechishtoningni triyonlamoch bo'lib kir. Shunaqa deyishadi. Keyin menga bitta shok bo'lgani hali ham esimda. Universitetda o'qiyotgan paytimiz ekzamen qanaqada tayyorlanayotgan edik. Keyin chiqdi-da kechki payt bo'lib qoluvdi. Chiqsak, anaqa universitetda anaqasi rok konsert bo'layotgan, anaqadir mahalliy konsert. O'tgan studentlar o'zi yuradigan sauna olib kelgan, keyin basseyn olib kelgan. Bir xil o'ta saunada chiqyapti, rok eshityapti. Keyin hot tub deyiladi-yu. Eshitganmisiz? Vanna. Vanna. Jakuzi. Jakuziga o'xshagan. O'shanda o'tirib rok musiqa eshitdi. Ularda xullas sauna bizga bizani choyxonamiz ekan-da. Xuddi shunaqa. Ketdik saunaga qachon boramiz bolalar? O'shunaqa. Networking ham saunada zo'r bo'ladi. Biznes saunada borishadi. Da. Menda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Bir Shvetsiyada mehmonlar kelib, saunaga bordim, biznes yaxshi bo'lib ketdi. Anaqa mana Tailanddan qaytib keldim, yaqinda o'tdi. Mana ularda Finlandiyada sauna bo'lsa, bizda choyxona bo'lsa, Tailandda massaj. Massaj. Unda kreslolar turadi. Foot massaj bor, oyoq massaj. Juda ham massaj uchun arzon. Arzon. Masalan, bizda bitta massaj 600 ming, 500 ming tursa, minimum 300 ming turadi. O'tda bitta massaj 1 soat 10 dollar, ya'ni 100 ming so'm taxminan. O'tda ham mana Tailandga borganimda kunda 2 marta, 3 marta borardim massajga. Juda ham massaj yoqtiraman, chunki shu shu paytda o'zida boshqa o'rtoqlarim ham kelib qolgan ekan-da o'sha payt. Kelishmaganmiz, shu kelib qolgan. Chumola komandasi ham kelib qolgan ekan. Ularni ham chaqirdim, ulgurmadi uchrashgani. O'tda shu xayolim kelib qoldi. Mana saunada biznes gaplashib o'tirishadi-ku, choyxonada biznes gaplashib o'tirishadi-ku. Tailandda shu oyoq massajga kiras, kresloda o'tirib gaplashib, anaqa networking qilib o'tirasizlar. Da. Hamma yoqda o'shunaqa o'zini qanaqadir joyi bor shekilli. Finlandiyada aholisi 5.5 million bo'lsa, 5 million 600 qancha bo'lsa, saunasi 2.5 million qancha? To'g'ri, har ikkita odamga bittadan sauna. Bizda aptekaga o'xshab. Bir xil kvartiralarda kvartiraning ichida sauna bo'ladi. Ha. Bir xonali uy bo'lsa, ichida ikkita odamlik sauna bo'ladi. Bir xillarda esa tomda yo pastda kvartirada sauna. Kvartiraning ichida. Men Oluda yashaganimda studiyasini nima qilardim? Meni kvartiramda sauna bor edi. O'shani har bir haftada bir marta, ikki marta ochib ishlatardim. Kvartirada sauna bo'lishini yo'q ko'rganman. Toshkentda bitta kvartirada sauna ko'rganman. O'shanda ham hayron bo'lgandim. Kvartirada sauna deb hayron bo'lganman. Ну, o'tda hamma yo'q unaqaligini Toshkentda ko'rganda egzotikadek ko'ringan menga. Lekin bu Finlandiyada har bir kvartirada sauna borligi men uchun surpriz. Keyin anaqa bor-ku, nima deyiladi o'z o'zbekchilab charxpalak bilan alana degan bor. Kalso. Ha. Biz Toshkentda ham bor. Anaqa kalso obozreni. Da. Xuddi shunaqa bor Helsinkida, ichida 2-3 ta kabinkada sauna. Sauna, o'tiras sauna kirasiz, aylanib pastga tushasiz. Keyin tak, tushunmaganlar uchun haligi masalan, Anhor parkda yoki boshqa parklarda nima g'ildirak bor-ku, mundoq uchiradi, o'tiras, kabinkaning ichiga mundoq aylantirib keladi-ku. O'sha Finlandiyada o'shalarning ichida sauna bor ekan. Biz Finlandiyada anaqa bor, qayerda sauna yo'q degan. Tipo qayerda? Masalan, shaxtada ishlaydiganlar, u yerda ham sauna bor. Shaxtada qiladigan ham sauna qilishgan. Taksida sauna bor? Yo'q, taksida yo'q. Lekin o'zi yuradigan sauna bor. Taksida ketyapsiz, ulab qo'ygansiz, sauna ichida ketasiz. O'zi kemada yuradigan sauna. O'zi mundoq globusga qarasangiz, tepadan Finlandiya o'zi bitta katta sauna deb ko'rinadi. Keyin agar sauna deb bossangiz, o'sha Finlandiya kartada qizil bosgan bo'ladi. Hamma yerda tochkalarni ko'rasiz. Voy. Da, birinchi marta bunaqa narsani eshitaman. Bu narezka bo'ladi. Обязательно Instagram ketadi bu narsa. Sauna. Keyin ikkinchisi esa, uchinchisi esa shok bo'lganlardan bittasi. A necha pul sauna? Arzon, super arzon bo'lsa kerak. Sauna, masalan, meni uy kvartiramda hozir ishlatadigan saunam, общий sauna bo'ladi. Vaqtingizga qarab kirasiz. Belgisi masalan men chorshanbada soat 9 ha domda yashaganlar bilan bir birga 9 dan 10 gacha i oyiga men 10 euro to'layman. Bo'ldi. Zo'r. Oyiga 10 euro 150 ming so'm. To'layman, keyin kirib ishlatib aniq qilaman. Public sanolar bor, ularda
joyiga qarab, masalan, eng arzon, eng qimmat. Eng arzoni 6 yevro, 5 yevroga ham topsa bo'ladi. Bir necha soat. U kirganingizdan keyin u anaqa yo'q, vaqti yo'q, 2 soat o'tirishing kerak yo'q. O'zi saunaga kirganingizdan keyin 3 marta kirib muzey suvga sakraganingizdan keyin o'sha anaqa zo'q qoladi. Bo'ldi, charchadim. He, bilaman. 3 marta maksimum. Ha. Eng qimmati? Eng qimmati bilmadim. Okay, nima bilan farqlanadi? Eng qimmati, eng arzoni. Eng qimmati menimcha farqi yo'q. Kabinkani o'zi o'zingizga aniq qolishingiz mumkin-da. Ha, individual. Ha, individual. O'tta o'rta yo'lni kelsam, ana qildim 60 yevro. Men qattiq Gruziyada bo'lganimizdami, anaqa tog' kurortida eng zo'r kirgan saunam tog' kurortida saunaga kiras. Saunaga uni o'tirasku, bitta devor butunlay oyna bo'lib yotdi, panoramali oyna. Shundoq ko'chaga qarab turadi, oynani yarmi qor. Bo'lib, nariyo qor deb tog'li qor bo'lib yotibdi, siz pishib o'tiribsiz saunaning ichida, yuqoriga qarab o'tirasiz. Tampere degan shaharda ko'l tagida sauna. To есть siz sauna ko'l tagida qurilgan. Eshitganmiz Norvegiyada anaqa okeanda tagida restoran. Xuddi shunaqa, lekin sauna. Ha, i suvga qarab o'tirasiz. Suvga qarab o'tirasiz. Keyin tashqariga tepasiga chiqib, anaqa sovuq havoda просто o'tirasiz. Yo, mana hamma aytgan narsalaringizni, kvartira okey, tam suntegida ham okey, hamma anaqa taksida olib yuradigan perenosnoy sauna okey dedim-da, eng hayron qolganim anu attraksion ichida sauna. U qanaqa qilib u yana haligi, mana bizda panoramali oyna bo'ladi-ku, hamma atrof ko'rinib turadi, siz ham ko'rib turadi. Hali 3 ton yechib kirgan ichida deyman. Yo, o'tta qanaqa oyna bor? Oyna bor. Ko'rsa uni kim o'tirayotgan ko'rsa bo'ladi. Tashqaridan. Lekin taxtadan qilingan o'sha narsa. Taxtadan qilingan, o'sha boshqa qilingan. Uni ichiga triangle kirmaysiz, конечно, tursi-pursida kirasiz. Ha, baribir. Zo'r-zo'r maza qildim. Yana bitta ajralib turadigan narsa bormi yoki avanto deyiladi? Muzday suv. Muzday suv? Muzday suv, muzday suvga tushish. Sauna. Yo'q, etvas yana. Saunasiz. Ha, saunasiz. Saunasiz. Ice swimming deyiladi inglizchalab, finchalab avanto. Ha, anaqa ruslarda anu prorobga tushish. Lekin ularda unaqa spesialni kun kutishmaydi. Sovuq keldi, borishadi. Men ham o'zi qinib turaman. Qalay kayfiyatli shundan keyin. Chiniqtiradi, adashmasam. Chiniqtiradi, sariq yog'ni ko'paytiradi. Orqada, bel orqasida. Keyin immunitetlar anaqa qiladi, yaxshi qiladi. Hech bir kasallik qilmaganmi shundan keyin? Yo, men kasal bo'lganimni eslolmayman oxirmatda. Finlandiya ko'chgandan keyin. Men sovuq mamlakatga ko'chdim, kasal bo'lmadim, Rossiyaga ham ko'chdim, kasal bo'lmadim. Bilmadim nega. Sovuq mamlakatga ko'chish boshladim, kasal bo'ldim. Chotta nito bo'ladi. Bekorga haligi Finlandiyani eng baxtli davlat deb aytishmaydimi, shekilli deyman, qanaqadir nima sirli formulalari bor bularni hayot bo'yicha. Sauna shekilli, u anaqa yalpi ichki mahsulot emas, nima deydi, infrastruktura emas. Sauna deb eng baxtli mamlakat deb hisoblanadi bu. Masalan, qanaqadir yaqinda prezident saylovi bo'ldi bizda. Prezident ham avantoga tushdi, saunaga kirdi, o'sha Instagram saylov saunada o'tdi. Почти. U anaqa delegatsiyasi bilan anaqa nima deydi, prezident saylovdan oldin anaqa reklama qilib yuradi o'zini. O'sha endi predvyborni kampaniya. O'sha endi saunaga borib, muzey suvga tushib o'zini anaqa qilib. Anaqa deganda, haligi prezidentligi uni tanlashligi uchun haligi men prezident deb tanlasanglar saunalar 2 marta ko'paytiraman davlatni deganda. Balki. Na. Mana hazilida, lekin rostdan ham Finlandiyani dunyo bo'yicha eng baxtli davlatlardan biri deb hisoblashadi-ku. Shunaqami rostdan? Mana siz yashaysiz o'tdi. Biz har doim shunaqa reyting chiqsa kulamiz. Uje 3 yil, 4-chi yil podrad kelyapmiz. Har yili Finlandiya. Shunaqa. Finlarni ko'rsangiz, ko'p bunaqa kulib yurmaydi ko'chada. Seriozniy bo'lib yurishadi, mana o'zini turtib ketsa ham
kechirasiz dedik, o'tib ketadi. Yo, janjal panjal qo'y, sen ne turtading, nima qilmaydi. O'zi bilan ish bilan oladi. Menimcha baxtli degan bu stabilniz bo'lsa kerak. Ertangi kuni aniq bularda seni ishdan haydalmaysan, boshqa qilmaysan. Balnisaga bir narsa o'qsa, balnisa seni qutqaradi, davlat qutqaradi. Narkoman bo'lsa ham davlat qutqaradi, rak bo'lsa ham davlat qutqaradi. Ну, yarim sabab shunda bo'lsa kerak, chunki bizda ham ish stabil, haydab qolishmaydi davlat ishidan birdaniga, agar tutilib qolmasangiz. Lekin o'ylashim bo'yicha men shaxsiy fikrim просто out of topic o'ylagan fikrim work life balance bo'lsa kerak sizlarda. Xuddi shunaqa. Work life balance, keyin GDP, ya'ni yalpi ichki mahsulot va mana infrastruktura. Ya'ni work life balance bilishim bo'yicha ko'p Yevropa davlatlarida 6 dan keyin bo'ldi, bo'shiydi hamma yo, ya'ni umuman hech kim ishda o'tirmaydi. Hamma hobbisi bilan band, parklarda yurishadi. Ya'ni haqiqiy hayot bilan band bo'lgani, haqiqiy hayotda yashagani vaqti bor ularni, shuning uchun ham xuddi shunaqa masalan baxtliroq ular. Ko'pchilik asosan shimolda 7 da kelishadi ishga, erta kelishadi, 7 da keladi, 3 gacha ishlaydi, 3 dan keyin bo'ladi. 3 dan keyin soat 9 10 gacha bolalarga boradi, boshqa qiladi, hobbisiga boradi. I plus mana shu haqiqiy hayotni baxtli yashagani yetarli puli ham bordi, ya'ni oyliklar ham shu darajada. Oylik yaxshi, solig'i ham yaxshi. Qancha ko'p oylik olsa shuncha solig' ko'p to'laysiz. Ну, да, to'g'ri. Yaqinda qattiq eshitib qoluvdim. Toplistami eshitdim. Mana hozir ko'pchilik ha shu oyligi ko'p, puli ko'p, o'shanga baxtli deb aytish mumkin, umuman unaqa emas. Chunki statistika bor. Izlanishlar o'tkazishgan. 80 ming dollarmi yiliga bo'lgandan keyin va undan oshib ketsa, mana grafik ketyapti. Tam 10 ming dollar yiliga, 20 ming dollar yiliga shunaqa qilib o'sib ketaveradi. 80 ming dollargacha odam baxti oshadi. 80 ming dollargacha yiliga topguncha. Keyin 80 ming dollardan ko'p topish boshlaganda baxt kamayadi. Ya'ni mana 80 ming dollar yiliga topgan paytingizdachi hamma narsaga yetadi. Anuja anaqa qo'zib ketmaysiz, o'zingizdan ketib qolmaysiz, lekin mana shu asosiy baxtli bo'lish uchun kerakli narsalarga yetadi. Bo'l, yashab yuraverasiz. Akin undan ko'p pul topishni boshlaganingizda yoki undan kam pul topishni boshlaganingizda boshqa tashvishlarga berilib ketasiz. Haligi 80 ming dollar yiliga undan ko'p pul topishni boshlasangiz, anu xarajatlar ko'payib ketadi, tashvishlar ko'payib ketadi, stress ko'payib ketadi. Anu boy odamlarning orasida qanaqadir poyga boshlanib ketadi. Men ko'proq pul topayman, ko'proq pul topay deb oxiri yashamaysiz-da, baribir yana o'sha ishga kirib ketaverasiz. Yana undan ko'proq pul topaman deb. Undan kamroq topsangiz, prosta yetmaydi nimadirligi. O'shanga baxt kamroq bo'ladi. O'shanga men o'ylashim bo'yicha mana shu ba'zi Yevropa davlatlarida, Finlandiyada ham shu taxminan shunaqa bo'lsa kerak, 80 ming, 100 ming dollar bo'lsa kerak yiliga. 100 mingdan oshsa o'zi qanaqa davlat shunaqa qilgan, siz pul ko'p topganingiz bilan soliq ko'proq to'laysiz. Soliq ko'p to'laysiz. Eng ko'pi 54% qancha ham to'laysiz? Masalan, meni soliq, men hozir soliqdan keyin oyligim hamshirani oyligidan uncha katta farq qilmaydi oxirida soliqdan keyingi. I magazinda ishlaydigan. Shunaqa qilingan, magazinda ishlaydigan balki mendan kam oylik olar, lekin solig'i kam uni. Meni solig'im oxiri toza ko'rinishda bir xil bo'ladi. Toza ko'rinishda, ha. Lekin da parok bor. Qandaydir parokdan keyin sizning oyligingiz qancha soliq to'laysiz farqi yo'q, oyligingiz katta bo'ladi. U parok bor, 100 mingdan keyin chiqishadi. Keyin eng yaxshi tomoni, masalan, siz masalan tasavvur qiling, men siz bilan bitta kompaniyada ishlaymiz. Men o'ylayman, okey. Siz qancha oylik oladigan menga aytmadi-ku. Men boramanda nalog soliq markaziga. Siz ismingizni yozib, men bilishim mumkin qancha soliq to'laganingiz. O'shanga yarasha men shuncha pul topadi ekan deb bilishim mumkin. Ochiq ma'lumot. Keyin uni soliq to'lov markaziga borib ana qilishingiz kerak. Agar 100 mingdan ko'p topadiganlar soliq markazi
anaqa qiladi, publikat qiladi har yili. Har yili masalan politiklar, biznesmenlar qancha shuncha pul topdi, siyosatchilar shuncha ko'rishingiz mumkin. Hammasini davlat ishchilari. Shuni ko'rishingiz mumkin. Mana bergan savolim soliqdan keyin o'rtacha topadigan oylik qancha finlandiyaliklarda? 2,5 ming o'rtacha 2,5 ming oyiga soliqdan keyin 2,5-3 ming atrofida. Aha, bu degani aksiyada 30 ming bo'lib qolar ekan yiliga. 30 ming 40 ming ekan. 30 ming 40 ming. Aha. Shunga yarasha haligi mana saunali 6 yevro. Undan keyin siz asosan plus yeb ichishga kvartiraga ketish mumkin. Siz o'qish anaqa soliq masalan yo'q soliq balansalarni o'ylamaysiz. Hamisha tekin. A mana kulishadi do'sku. Ya'ni finlandiyaliklar o'zini eng baxtli davlat deb hisoblamaydimi? Yo'q. Ular unaqa deb o'ylamishmaydi. Kim unaqa deb o'ylashadi? Ularda Norveglar deb o'ylashadi. Norveglar. Okay. Tog' bo'lgani uchun. Aha. Shvedlarda o'ylashadi. Shvedlarda ko'p texnologiyasi bo'lgani uchun, startaplar ko'proq bo'lgani uchun ularda. Shvetsariyani o'ylashadi. Chunki ularda ham tog'i ko'p bo'lgani uchun. Bularga sauna bilan tog' kerak ekan bu. Ularda Finlandiya tekis mamlakat bo'lgani uchun o'rmon bo'ldi, tekislik. Balanch cho'qqisi yo'q ularda. Lekin anaqa bitta bor, Norvegiya Finlandiyani 100 yillik yoshiga tog' sovg'a qilishmoqchi bo'ldi. Tog', o'sha shimoliy tog'lardan bittasini sovg'a qilishmoqchi bo'ldi Finlandiyaga. O'sha men deb. Lekin konstitutsiyada Norveg unaqa sovg'a berish mumkin emas ekan yer. O'shaning uchun qanaqadir muammo bo'ldi. Bo'lmagan, o'xshamagan xullas. Qiziq, bizda kimdir Norvegiyadan, Shvetsariyadan u mehmonlarimiz paydo bo'lib qolsa, xuddi shu savolni beraman endi. Qani qaysi biringlar bir-biringlarni eng baxtli deb hisoblaysizlar? Mana o'zingiz shaxsiy fikringiz bo'yicha birinchi dunyo mamlakati deyishadi-ku, uchinchi dunyo mamlakati deb masalan tam bizani tam bizani atrofimizdagi mamlakatlarni hisoblashadi. Shu Finlandiyada yashayotganingizda birinchi dunyo mamlakatida yashayotganingiz seziladimi? Xo'p, seziladi. Masalan har doim men har boshida aytganimda men O'zbekiston turib Rossiyaga borib keyin Finlandiyaga o'tdim. Men har bir davlatga borganimdan keyin menda culture shock bo'laveradi. Qanday bu davlat rivojlanganini, unda texnologiya qanaqa ishlashi, ekosistemalar qanaqaligi har doim anaqa o'sib ketaveradi. Endi menda hozir shunaqa patologiya qoldi. Italiyaga borsam yo Ispaniyaga borsam nega bu unaqa tualeti boshqacha? Nega bunda oddiy narsa yo'q? Men o'zim Finlandiyada bo'lgan narsalarni требует qilish. Anaqa nima deydi? Talab qilishni boshlaydi Finlandiyadagi infrastrukturani. Talab qilish. Ana. O'zbekistonga kelganimda ham nega bunaqa? Nega men taksist men bilan unaqa gaplashyapti? Nega taksist menga qanaqadir ertaklar aytib beryapti? Men taksida o'tirganimda jim o'tirib shohlayman. Kichkina-kichkina misollar unaqalar ko'p. Lekin Finlandiyaga borganingizdan keyin hammasi odamlar uchun qurilgani uchun public mashinalar, metro, poyezd, tramvaylar hammasi oddiy aholiga bo'lgani uchun odamlarga osonroq bo'lsin deb qilingan hamma narsa. Velilar, veli yo'llari, odamlar yuradigan joylari, itlarga muomala, itlarni aniq qo'riqlashi, mushuklarni, boshqa hammasini. Uni ko'rganingizdan keyin shunaqa qilsa bo'ladi ekan-ku deysiz. Nega bizda unaqa emas deysiz. Manda o'sha finlandiyalik o'rtog'im aytib bergan qiziq narsa bor ekan. Qiziqni endi anaqa hayron qoldiradigan narsa emas, lekin qiziq fakt. Finlandiyani kafelarida masalan ijodkor avtorskoy pravo bor-ku, copyright. Aytib berganki, mana masalan agarda kafeda musiqa qo'yib qo'ysangiz, masalan Michael Jackson ashulasini qo'yib qo'yasizmi, Beyoncé ashulasini qo'yib qo'yasizmi, agarda siz mana shu mualliflarga shu kafeingizda odamlarga eshittirish uchun, ya'ni kafeingizda atmosfera yaxshiroq bo'lish uchun mualliflarga ishlatish huquqi uchun pul to'lamagan bo'lsangiz, kimdir eshitib qolsa bo'lib olib ketib qolishar ekansiz. Ya'ni jazolashar ekansiz. Balki bordir o'sha litsenziyani narsani ishlatmaganingiz uchun.
siz o'shanga hamma narsani pul to'lab olishingiz kerak, litsenziyasini olishingiz kerak. Qayerdan qaysi plashkadan olgan bo'lsangiz ham siz qonuniy plashkadan olishingiz kerak. Ya'ni hatto kimini kafe egasi bo'lsangiz-da, kafeda prosta tak ashli qo'yib qo'ya olmaysiz. Qo'ya olmaysiz. Ana nima ashli qo'yishadi bo'lsa? Yo, qo'yishadi, barib qo'yishadi, Spotify'dan boshqadan ishlatishadi, barib masalan Spotify'da ham siz litsenziyasi qo'yib. Aha. Shunaqa ishlatishadi. Aha. Nima deb o'ylaysiz, mana Finlandiyalidan, finlardan nimani o'rgansak bo'ladi musorni saralashdan tashqari? Tartibsiz, tartiblilikdan. Tartiblilikdan qayerda? Masalan byurokratiyani soddalashtirish. Siz bankka borib yoki boshqarib o'chirib turmaysiz hech qachon. Siz maksimal yuzma-yuz hal qiladigan ishingiz onlayn bo'lgan. Sizga odam kerak emas, u robot bilan ishlaysiz o'tdi. Zayevleniyani hammasini anketalarda topshirasiz, boshqa qilasiz. 90-98% siz navbatlar yo'q ketgan xolos. Navbatlar yo'q. Navbatlar bo'lishi mumkin, masalan, migratsionni navbatlar bo'ladi. Qaqadir vizaga topshirganingizda, boshqa topshirganingizda uni o'chirishga qo'yib qo'yasiz. Vaqtingiz keladi, borasiz, o'tda kutib 1 soat, 5 soat kutishingiz kerak emas. Anaqa ariza berib qo'yasiz, keyin vaqtingiz kelganda borasiz. Kel dedi, mana shu soatdan shungacha borasiz, bo'ldi. Undan tashqari mana masalan, ta'lim tizimida ta'lim tizimi zo'r deb tuyuladi-ku. O'ttiga ta'lim tizimi. Birinchidan afsona va haqiqatlar nimadan iborat ular ta'lim tizimida va ular ta'lim tizimidan biz o'zimizga nimani olishimiz mumkin bo'lardi? Ta'lim tizimida afsona va haqiqatlar boshdi. Afsona hammasi bu yoqqa kelayotgani ko'pchiligi to'g'ri. Finlandiya qanaqa desam. Bu yerda aytishadi, Finlandiyada ekzamen yo'q deyishadi, boshqa yo'q deyishadi. Ekzamenlar bor ularda. Ma'lum muddat muddatga yetgandan keyin, yoshga yetgandan keyin. Bilmaymiz, qanaqa afsonalar eshitgansiz Finlandiya ta'lim haqida. Men sizga aytib beraman, bu afsona yo'q, yo'q, afsona emas. Mana mana shu ekzamen anaqa imtihonlar yo'ligini eshitganman. Keyin yosh bolalar uchun, ya'ni mana shu qaysidir yoshga yetmagan bolalarda mana shu ta'lim tizimi muassasalarida ham, hattoki mana ko'chada ham xohlagan narsasi, ovqat xohlab qoladimi, nima xohlab qoladimi? Yosh bolalar uchun 18 yoshgami, yetmaganlar uchun bepul. Yo'q, bu ko'pchilik aytgan afsona. Ta'lim tizimida ularda ekzamen yo'q. Test bo'ladi, lekin u faqat o'zingiz uchun. Bilimingizni tekshirish uchun u boshqalar sinfdoshlaringiz anaqa bo'lishmaysiz ularda. Katta high school kelgandan keyin ekzamenlar bo'ladi o'tdi. Universitetga kirish uchun ekzamenlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ko'proq men eshitishim bo'yicha hali men o'zim tajribam bo'lgani yo'q, bolalarim borgani yo'q hali. Maktabga buni aytaman, lekin maktabda o'qiganlardan eshitganimni ko'proq prikladnoy qilishadi. Masalan, qanday qilib yoshdan mikrovolnovkada qanaqa isitish, ovqat kafelarda qanaqa xizmat qilish, o'shlarni, ya'ni fundamental narsalarni qanaqa o'rgatishadi. Ha, ya'ni aytmoqchiman, fundamental fanlarni singdiravermasdan o'sha fanlardan qanaqa foyda kelib chiqishini ko'proq o'rgatishadi. Xuddi shunaqa. Keyin sizda 3-4 sinfda masalan, okey, power bo'lib ko'rasiz. Anaqa teatralni anaqa power bo'lib ishlab ko'rishingiz mumkin maktab ichida, yo ofitsiant bo'lishingiz mumkin, boshqa bo'lishingiz mumkin. O'quvchilar. Da, o'quvchilar. Anaqa bo'lishi mumkin, o'rganish mumkin, ko'rish mumkin uni. Keyin o'qituvchilarga qanday desam, требования, talab juda katta. Bog'chada o'qituvchi bo'lishingiz, siz bakalavr bitirishingiz kerak. Bakalavrsiz kira olmaysiz. Maktabni bitirib kira olmaysiz bog'chada ishga. Qanaqadir kurslarni bitirib kira olmaysiz. Maktabda o'qitish uchun siz minimalni magistraturani bitirishingiz kerak. Bakalavr bitirib o'qituvchi bo'la olmaysiz. O'qituvchilar o'tdi, PhD tugatgan o'qituvchilar bor, maktabda ishlaydi, boshqa qiladi. Universitetda siz dars berish uchun siz assistent professor bo'lishingiz kerak, boshqa berish professor bo'lishingiz kerak. Professor bo'ladi. Oddiy PhD o'qitgan paytda siz dars bera olmaysiz. Na, menda ko'p ishlagan PhD-lar shu
studentlar orasida yuradi, professorga yordam berishi mumkin. Lekin dars bermaydi. Ichki zadaniyalar olib yurishi mumkin bo'ldi. Bizda PhD'ni olmagan odamlar ham dars beradi shekilli. Mana 18 yoshimda ketib qoldim dedingiz. 18 yoshingizda ketib qoldingiz. Shu bilan qancha bo'lmadingiz O'zbekistonda? Hozir 3 yil 3 yil mobaynida yo'q edingiz. Yo'q edim. Hozir necha yoshsiz? 29. 29. Demakki, ora-orada kelib turgansiz. Ora-orada kelib turganman. Ko'proq o'qish vaqtimda har yili kelib turardim. Keyin magistraturaga o'tgandan keyin kamayish boshladi. Chunki ishlaysiz, boshqa qilasiz, keyin O'zbekistonga issiq paytida kelgisi kelmaydi. Yoz kunlari issiq bo'lasiz. Okay, demak bu savol sizga bersam bo'ladi baribir. Mana O'zbekistonga 18 yoshingizdan beri kam keladigan odam sifatida o'sha paytdan hozirgi paytgacha O'zbekistonni rivojlanishi va umumiy qanaqadir taassurotlaringiz qanaqa? Rivojlanish tez ketyapti. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim, tez ketyapti. Har xil yo'nalish bo'yicha usluga, servislar ham yaxshi bo'lib ketyapti. Masalan, oldin banklarga osib Capital Bank'ga borib keldim. Masalan, karta ochish bir kunda. ID olish uchun bir kunda. Lekin bizda unaqa bir kunda ololmaysiz karta ochish uchun. Finlandiyada unaqa narsa yo'q. Yo'q, karta. Bizda anu borishingiz ham shart emas. Ana ko'p banklarda telefondan zakaz qiladi, olib berishadi. Qilishingiz mumkin, lekin o'tda siz bank ochishgan bu yuzma-yuz ko'rishingiz kerak bankdagilar bilan. Lekin Finlandiyada. Da, Finlandiyada bir hafta, 2 hafta ketadi. ID karta olish uchun ham vaqt ketadi. Bor ekan-da unaqa narsalar. Keyin bankdagi Capital Bank kirdim, lekin atmosferasi ichidagi vibe Yevropadan o'qitdi o'zi. O'chirib olasiz, borasiz, kutasiz, hammasi shu. Yoqdi menga. Keyin kechki tungi hayot ko'p bo'ldi. Toshkentda, masalan, Toshkentda o'zida tungi hayot rosa ko'p. Bu Finlandiyada unaqa emas. Yopilib ketadi hamma yo. Yopiladi. Soat 8:00 danmi yopilib ketadi. Kafelar yopiladi. Magazin ham ishlamaydi. Magazin tungi magazinlar bor Helsinkida, lekin boshqa kichkina shaharchalarda yo'q. Shvetsiya, Norvegiyalarda bozor kuni ishlashmaydi. Bizda lekin ishlashadi bozor kuni ham, dam olish yakshanba kuni. Lekin unaqa tungi hayot uncha ko'p emas. Tungi hayot uncha ko'p emas. Mana har doim qiziqqanman, yopilib ketadi-ku hamma narsa. Ko'pincha mana kechki payt juda ham срочно nimadir kerak bo'lib qoladi-ku, apteka kerak, dorixona kerak bo'lib qoladi. Bor unaqa, bir-ikkita bor. Aptekalar bo'ladi 24 soat. Unaqa ko'p emas. Amal, boshqa narsalar juda ham kerak bo'lib qoladi. U madaniyat qanaqa shakllangan mana shu oldini olish uchun? Siz oldindan bilasiz, oldindan olib qo'yasiz. Hamma narsani oldindan olib qo'yasiz. Oldindan olib qo'yasiz, oldindan, okey, shu yopiladi, men bozor qilib qo'yishim kerak, narsa olib qo'yishim kerak. Dori kerakmi? Siz dorini agar bir narsa bo'lib qoldi, skorini chaqirasiz. Tez yordam chaqirasiz, tez yordam kelib olib ketadi. To'g'risi, mana mana shu taraflamachi mast qilib ketgan bo'lardim. Agarda mana yonimda anu convenience store bo'lmasa, nima deydi? Shuxurlas 24 ga 7 hamma narsani sotadigan bu magazin qichimizda soat 2 kechqurungacha ishlab turmasa-chi, stress bo'laman, chunki menga shu fikr yoqadi. Hozir любой payt, xohlagan paytim kechasi chiqib, xohlagan narsamni olib kelishim mumkin. Anu voy, ertagacha kutishga to'g'ri keladi, voy, срочно kerak degan narsa bo'lmaydi hech qachon. Yevropada mana shu magazinlar hamma, anu kafelar ham yopilib ketishini bilgandan keyin qanaqa yashashadi, qanaqa tungi hayot bo'lishi mumkin, nima? Anu aylangan ham uchrashuvga chiqqan yilda ham nima haqqi borasizlar deb hayron bo'lganman. Yo'q, bizda 20 masalan katta supermarket bor, 24 soat ishlaydi. Lekin unaqalar har 100 metr yoki 1 kilometrda emasdi. Yo, mayli supermarket ham emas, restoranlar ham yopilib ketadi-ku. Yo, restoranlar yopiladi, soat 10 dan keyin, 10 dan keyin, 11 dan keyin yopiladi restoranlar. 10 11 dan keyin yopiladi. Bo'lmasam nima? Yopiladi. Masalan, kafelar 8 dan keyin yopilishi mumkin. Masalan, 11 gacha kafeda o'tirmaysiz. Yopiladi ular. Aptekalar 8 gacha ishlaydi, ko'p aptekalar. Keyin tungi aptekalar ham bor, boshqa. Tushunarli. Okay, mana O'zbekiston davom ettiringlar, mana qiziq shu
10 yildan beri yaşamagan odam haqida. Keyin anaqa point of view si qiziq. Hozirgi taksilar rivojlanib ketibdi O'zbekistonda. Ha. O'zimizga bilinmaydi, lekin ostan rivojlanib ketdi. Yaxshi bu. Oldinga o'xshab to'xtatib qo'lingni to'xtatib turmaysan. Lekin yomon tomoni o'zbek nomer kerak seni registratsiya qilish uchun. Ha. U Gmail orqali yo pochta orqali qilinmayapti. Ha. Masalan qiynaldim. 4 kun 5 kun qiynaldim. Ko'p joylarda shunaqa ekan. Masalan bir haftaga kelsam, nega men o'zbek telefon nomer sotib olishim kerak? Balki ketaman-ku. Men balki roamingda ishlatarman o'zim SIM kartamni, mayli internetim ketsa. Lekin men mahalliy produktdan ishlatmoqchi bo'lsam, men nomersiz ishlatishim kerak. Bor, bor shunaqa narsa. Keyin taksi mashina ko'pligi, taksichilar qanday desam, keraksiz narsalar ko'p gapirishi. Hali ham o'zgarmagan u. Keraksiz narsalar qanaqadir tarixlar aytib berishadi so'ramasdan. Bor narsa ani kuni kelin taksida ketyapti. Menga telefon qo'yapti-da, haligi taksida ketyapti. Haydovchi Sergap ekan, ko'p gapirayotgan ekan. Undan aloqasi uchun telefonda gaplashayotganini ko'rsatish uchun menga telefon qo'yapti-da, jim bo'lib qolish uchun. И телефон қилишдан олдин ана видео месседж ҳам юбордида гапирётганини. Короче, мани келас хотинимга қанақадир таксист яқинда кечаси қанақадир иш келди, қанақа урушганини, кимми қанақа урганини, кейин қанақа қилиб ўшдан қочиб кетганини айтиб берёпти-да. Ўди шу. Масалан, мен балки иштан келиб чаршагандирман ё бошқа қилгандирман ё мен A точкадан B точкага бормоқчиман. Lekin men u odamni tanimayman. Nega men u odam bilan suhbatlashishim kerak? O'sha Finlandiyada siz tanimaysiz, u bilan suhbatlashmaysiz. Qanaqadir tema ochmaysiz, agar o'zingiz qiziq. Hey, qayerdansan, bu yoqdan so'ramaysiz. Xavfsizlik bo'yicha-chi, mana masalan Finlandiya bilan O'zbekiston solishtirsangiz, qatta o'zingiz xavfsizroq his qilasiz ko'chada yurganingiz? U yerda, u yerda. Finlandiyadan? Aha. Bu yerda nima? Masalan, men O'zbekistonda o'zimni xavfsiz his qilmayman hech qachon, to'g'risini aytsam. Siz shu Finlandiyada yashab kelib, nimalarni sezasiz? Men mashina urib ketishdan qo'rqaman. Okay. Birinchida u ko'chada ketyapman, piyodalar yuradigan yo'llar kam bo'lishi mumkin, mashina svetoforda o'tayotgan bo'lsa, qanaqadir ichib olgan yo boshqaga urib ketishman. Shu sizga bilinadi, bizga anu anaqa pishib ketganmiz bu narsaga. Ho, to'xta. O'tib ketamiz. Keyin masalan, mashinaga o'tirsam, remont taqsam, meni taksichilar nega taqyapsan, taqma deydi, bizni taqmaysan, taqma deydi. Yechib tashlaydi. Yechib tashla deydi. Finlarga ham kecha yetdi, birga yurdi, taqma deydi. Men Doni nima deydi, taqma deyapti. Yo'q, men taqaman. Shu, keyin lekin masalan, Finlandiyada o'zim xavfsiz qilaman, chunki mashina tez yurmaydi. Shahar ichida 30 km, 40 km tez yurmaydi. Yo'llar tor, atayin mashinalarga 40 km, 40 km. Mashinalarga atayin qiyinlashtirib qo'yishgan. Siz A точкадан B точкага mashinadan ko'ra tramvayda yoki metroni olganingiz yaxshi. Ha, chunki hozirna qildim, bu chunki haydovchiman, to'g'ri kamaytirish kerak rostdan ham tezlikka, baribir xavfsizlik uchun bu to'g'ri narsa, lekin shunchaki hissiyotlarim tasavvur qildimda 30-40 km ketayotganimni siqilib ketgan bo'lardim. Masalan, rostdan metroda ketganim yaxshi. O'ylab ko'ring, farzandingiz bo'lsa, kelajakda ko'chaga bemalol qo'yib yuborib o'ynay olaydimi hozirgi kunda? Yo'q. Yo'q. U Finlandiyada shahar markazida ham bolalaringiz o'z maktabga olib keladi, boshqa qiladi. O'zlari ishlatsa karta beradi, boshqa beradi. Siz uverennisiz, o'zingizga ishonasiz, unga hech narsa qilmaydi. Mana politsiyani munosabati qanaqa odamlarga? Juda yaxshi. Juda yaxshi xushmuomala, bemalol gaplashurasiz. Men har doim xohlayman politsiya meni to'xtatib suhbatlashish, lekin to'xtatishmaydi. To'xtashmaydi. Politsiyachilar juda mehribon. O'tdan ayol anaqa alternativ dunyo qanaqadir. Men politsiya meni to'xtatishini xohlayman. Metroda ham yursam, metroda hech kim yo'q. Tekshiradigan boshqa odam ham yo'q. Har zamonda biletga chiqib qolishi mumkin. Agar biletingiz bo'lsa, ishtirok qilasiz, как положено. Lekin metroda hech kim yo'q. Siz metroga kirganingiz bilan anaqa
teatralik tekshirish bor bizda. O'zbekistonda. U yerda unaqa yo'q. Sunni soxta tekshirish. Yo'q. Siz balki quyon bo'lib sakrab biletsiz yurarsiz, lekin baribir ushlab oladi. Ushlab olgandan keyin katta jarima to'lagandan keyin siz unaqa ish qilmaysiz boshqa. Undan ko'ra 2 yevroga bilet sotib olib yurgan ham yaxshi deysiz. Man to'g'risini aytsam, mana shu Atilabdan so'radim, politsiya munosabati qanaqa, aholini politsiyaga munosabati qanaqa deb, chunki to'g'risini aytsam, men o'zimda men nima jinoyatchi emasman, hech qanaqa xavfli odam emasman, jamiyatga xavfim yo'q, lekin baribir haliga mana aylanib yurganimizda yonimizdan haliga militsiya o'tib ketsa, sal aniq ozgina stress bo'laman. Haliga atrofga qarashni boshlayman, tak. Militsiyani ham ko'rmaysiz ko'p. Ko'rmaysiz, ular yurishadi baribir, yurishadi, tekshirishadi. GAI yo bizda. Unaqa narsalar yo. Mashinada yurishadi ko'chada, aylanib katta trassada to'xtatish mumkin. Agar tezlikni oshirgan bo'lsangiz yoki svetoforda o'tib ketgan bo'lsangiz. Korrupsiyachi. Korrupsiya balki bordir. Qanaqadir legal politsiya bordir. Legal korrupsiya bordir. Yuqori darajada bo'lsa kerak. Yuqori darajada bordir. Lekin men kunlik mobaynda yo'q. Men hech kimga tezlikni oshirdingiz, xudo sop qo'yamiz. Yo'q. Parkovka keldim, yozdi, anaqa qotirmaydi. Anaqa Tailandda nima skuter oldimda, 9 kunga skuter haydab yurdim. Hamma o'ta skuter, moped haydaydi hamma. Bizning provamiz o'tmas ekan. Haydovchilik guvohnomamizni aynan xalqaro guvohnoma qilib rasmiylashtirib, keyin ishlatsiz bo'lar ekan deyapti. Bizani anu beriladigan guvohnomamiz o'tmas ekan. Shunga meniki o'tmadi. Haydab yurdim, politsiya to'xtatishdi. Yana u atilabdan 100 anaqa fonarik bilan, choroq bilan tushirib turadi. Agar turistga o'xshasangiz, darrov to'xtatadi. To'xtatadi, litsenziya bormi deb so'raydi. Yo'q desiz, do bagajingiz ochadi, xuddi tekshirayotganda ham yaqqa 1000 bat. Bat ularning valyutasi. Ha, 1000 bat qo'y deydi. Bu taxminan 30 dollar. 1000 batni bagajingizga qo'yganingizdan keyin qo'lda fonarik turibdimi, chiroq turibdimi? Do mana banknot turibdimi, do g'ijimlab shunaqa g'ijimlaydiki, fonarik tegdi qolib ketadi, deb banknot umuman ko'rinmay qoladi. Uy bo'ldi, keyin ketadi. I faqat turistlarni mana shunaqa topib, ulardan pul olib keyin qo'yib yuborishadi. Ya'ni hattoki turistik guide-larda, saytlarda bo'ladi-ku, guide-lar har xil. U yoqqa borasizlar, bu yoqqa borasizlar, bu narsani ko'ringlar deb. Hattoki o'shda ham Tailandda agarda sizni pravasi tushib olsa, 1000 bat beringlar, bo'ldi qo'yib yuboradigan narsa gap bor ekan. Lekin to'g'risini aytsam, mana shunaqa guide-larda biz ham bormiz. Bizda unaqa yo'q. Masalan, biletni ushlab olganda ham siz qo'yib yuboring deysiz ham. Yo unaqa qilishib yozishadi, siz borib to'laysiz. Lekin agar siz mendan Norvegiya, Finlyandiya emas, lekin sistemasi bir xil. Norvegiyada yashaganim oxirgi 2 oyda o'tda bilet olayotgandim, poyezd kelib qoldi, metro kelib qoldi, chiqdim. Zagruzka bo'lyapti, 3 sekund qandaydir chiqib qoldi, tekshiruvchi. Keyin keldi-da, biletingni ko'rsat dedi. Undan olayman ko'rsatdim. Keyin bo'ldi, uje kech. Istoriyangni ko'rsat dedi. Qancha olding bilet? Mana shuni. Qanchada yurib berib yursan, qanchada olding bilet? Qaradi-da, men uje olgan ekanman, men bilaman ekan sistemani. Yo'q, men seni kechira olmayman. Uje birinchi marta olmayapsan bilet. Ko'p olyapsan bilet. Sen bilishing kerak, metrodan chiqishdan oldin olishingni. Metroga chiqmasdan oldin bileting bo'lish kerakligini. Ha. Ya'ni metroga kirib olib bilet olgan bo'lsang bo'ldi. Mumkin emas. A o'tda nima qan turniket nimadir turadimi? Yo'q. Prost kiras xonaga. Prost xonaga kiras bo'ldi. I xonaga kirib olib agarda bilet sotib olsangiz bo'ldi. Ha, endi tekshiradi-yu vaqtini. Ha. Qachon olganingiz biletni? Shundoq qadam bosgan bo'lsangiz. Qadam bosgan bo'ldi. Kredit pul to'laysiz. Menga yozib berishdi. Men aytdim, men joyda to'lamoqchi edim, karta ishlamadi, boshqa qilmadi. Keyin o'sha markazga bordim. Men aniq rozi emasman mana shu hozir 100 yevro qancha to'lashga rozi emasman dedim. Ha, joy anaqa madide anaqa complain. Ariza. Ariza yoz dedi. Bo'ldi, kompyuter tap ana o'sha chekni nomerini yozdim, shunaqa yozdim. Keyin bo'ldi, sen pul to'lama dedi. 2 haftadan ichida javob keladi. Shunda olasan dedi.
Men o'sha yozgi ariza yozganimni tushundirdim, nega unaqa bo'lganini, nega unaqa bo'lganini hammasini tushuntirgandan keyin 2 haftadan keyin javob keldi. Seni birinchi marta kechiramiz, to'lashing shart emas. Okay, okay. Shu siz o'zingiz anaqa sporlashingiz mumkin ular bilan. Tiket olgan bilan jarima. Hatto shunaqa mayda narsada. Zo'r, zo'r. Doniyor aka, biz har olimlarni chaqirganimizda ularga savol beramiz. Fan nima degan savol. Keyin mana shu javoblardan bitta katta video yasamoqchimiz-da. Masalan, har xil olimlarga mana shu savolni beramiz. Ular o'zi qanaqa his qilsa, shaxsiy subyektiv fikrini aytadi, fan nimaligini, mana odamlarga masalan ommaga yetkazish kerak-ku, fan nimaligini. Shu javoblarni keyin bitta videoga qilib yig'ib qo'yamiz-da. O'shanga sizga ham shu savolni bermoqchiman. Agarda sizga fan nima deb so'rashganda va ommaviyroq tilda hammaga tushunarliroq tilda tushuntirib bering deyishganda nima deb javob bergan bo'lardingiz? Men uchun bu fan keladigan muammolarni hal qilish. Kelasi keladigan muammolardan qochib o'tish. Ularni bartaraf etish bu fan. Kayf. Katta rahmat kelganingiz uchun. Rahmat chaqirganingiz uchun. 2 haftagami kelgansiz atiga? Yo, 10 kunga keldim. 10 kunga kelgansiz. Yakshanba kuni qaytib ketaman. Ha, shu 3 yil mobaynida atiga 10 kunga kelib, bizning podkastimizga kirib ketganingiz uchun katta rahmat. Katta rahmat. Yana kelajakda uchrashamiz degan umiddaman. Agarda Finlandiyaga borib qolsak, bemalol chaqiring, saunaga boraman. Ha, rahmat. Katta rahmat. O'zi kelganlar hammasini saunaga boraman. Kayf, rahmat.